Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimiz yangi bo'lsangiz, do'stlar, obuna bo'lish uchun biz kanalda Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan arzon va sifatli davlatlar ko'rsatamiz. Do'stlar, eng yaxshi qo'ynilarni hozir ko'rsatib o'tamiz. Kimga ma'qul kelsa bemalol zakaz bera olasizlar. Manzilda aytib ketamiz. Farg'ona viloyati Qo'qon shahar bog'cha bozorini do'stlar. Mana shu tomondan mana bitta darvozasi, o'sha yerdan shunday kirasizlar-da, mana detski qatoriga to'g'ri kelasizlar. Shunday bursalaring, mana birinchi do'kon, ikkinchi do'kon kelsalaring, ayollarning liboslari bor. Akamizda hammasi toza narsalar. Asosan mana skidkaga qilib qo'yishgan, chunki bu narsalarga yuvsa kirmaydi, boshqa bo'lmaydi. O'shani hisobiga toza sifatli narsalar sotishadi asosan. Ma'qulki, siz zakazni bera olasizlar. Sifati bomba narsalar, to'g'risini aytsam, magazinga kirsalaring ham o'zlarining dam olib bemalol ketishlaring mumkin, uni o'tirgan joylar bor. Albatta, asosan Turkiya narsa, ayollarda liboslarni do'stlar, mana shu shtanfil, shtanfillar aka bular asosan shtanfillarni kirmaydigani, hali yuvsa yarimi yo'qib qolmaydi. Shunaqalari sifati zo'r, o'shanga yarasha narxi ham xuddi shunaqa do'stlar. Eng yaxshi sifatli tovarlarni biz sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana vecherni ko'ynilar bor. Shotgan narsalar. Hozir hammasini narxini sizlarga aytib, tanishtirib o'tamiz. Kimga ma'qul kelsa zakaz bera olasizlar. Turkiya mahsulotlar, mana shular hammasi Turkiya mahsulot. Do'konda sifat Viber kodda qancha xohlasalaring shuncha bor. Zakazlar berasizlar. Aytgan joylarga chiqarib berilaveradi. Xudo xolasa mana ularni ko'ringlar, mana mana shu zo'r bomba narsalar. Materiali shifon ekan. Materiali ham zo'r, narxi ham, razmeri ham o'ziga javob beradi. Sifati ham zo'r. Bu yerda asosan misol har xil odamlar bor, misol ko'chada misol pirojki yeyiladi, marojniy yeyiladi, qo'l kir bo'lmasligi uchun olgan klientlar tovarni yaxshi sifatli narsa olishlari uchun albatta qo'l bilan tegmang deb yozib qo'yishgan. Sababi bitta narsani olgan inson ag'vaqda dog' bo'lishini xohlamaydi. U narsa magazinchini ishini sifatini ham o'ldirib qo'yadi. O'shaning uchun qo'l bilan tegish mumkin emas, faqat shu qo'l tossa bo'lsa bemalol ko'rib olib ketishlaring mumkin. Lekin shu olmoqchi bo'lsalaring qo'llaringizga berishadi, kiyib ko'rib, mana kiyib ko'radigan joylar bor. Ulardan bexijolat kelinglar, savdoni qilinglar. Biz hozir narxini aytamiz, optim narxini aytamiz do'stlar. Kimga ma'qul kelsa zakaz bera olasizlar. Aytgan joylaringizga chiqarib berib turiladi. Xudo xolasa mana shu yerdan bitta rasmga olsam. Xo'sh, ana bo'ldi. Bitta rasmga oldik. Lubay narsani zakazni berasiz. Tashqaridagi narsa do'stlar ichkarida bor. Ichkani tanishtirib o'taveramiz. Shu aytib o'tdik. Ekran qirg'og'i Telegram guruhi, Telegram guruhiga ham o'tib obuna bo'lib qo'yasizlar. Donavo optimnaqda barcha narsani xarid qilishlaring mumkin. Mana shu narsalarni Telegram guruhlariga ham qo'yganmiz. Inshaalloh zakazni bera olasizlar. Sifati eng yuqoridagi narsalar. Mana ko'ryapsizlar, o'zim ham qo'lim bilan tegmayman, lekin ko'rsatib o'taman hammasini. Chunki armaqda ushlaganmiz. Mato kir bo'lmaslik kerak do'stlar. Chunki bu narsani kimdir sotib oladi, sotib olgandan keyin uyga borgandan keyin dog' bo'lsa, u narsani yana qaytarib olib kelib, 2 marta, 3 martadan rasxod bo'ladi. Xo'sh, ukajon, bularni razmerini aytib o'ting, materiali, narxini aytib o'tib ketaveramiz. Optim narxini 46.50 razmer. Aha. 160 ming so'm. Materiali shtampildi, o'sha tozasi kirmaydigan bo'ladi, to'g'rimi? Ha, beshkekmi bu? Beshkekda mahsulot ekan, mana shular mana shundan shunday qilib ko'rsataylik. Ammo haqiqatan ham sifati o'sha narxiga yarasha, mana shu zo'r narsalar. Endi mana ularimiz aytamiz. Materiali shifon ekan, razmeri 46, 48, 50 dedingiz aka. 46, 48, 50. Narxi qancha dedingiz bularni? Narxlari ham juda yaxshi do'stlar. Pachka narxi o'sha 150 ming so'm ekan. Mana shuni ko'ryapsizlar. Sifati zo'r. Lekin donaga bu narxda olmaysizlar. Donaga boshqa narx bo'ladi. Donaga menimcha shu 15-20 ming so'm, 50-10 ming so'm qo'shilishi mumkin. Bunisini aniqini bilmadik. Asosan pachkachilar telefon qilsalar yaxshi bo'ladi. Aytgan narsani yetkazib beriladi. Ha. Endi mana yerda Turkiya narsalar bor ekan, endi hozir oladiganlar ham bor. Bularni ham bir sidra bir sidra narxini aytib ketaveramiz. Velikan, oddiy, shu razmerlar asosan shunaqa, bular cho'ziluvchi hamma narsaga, hamma razmerga tushaveradi. Uka, mana duvaykalaringiz. Mana shular, duvaykalar ekan. Nechi puldan bular? 360 ming so'm mana shu duvaykalar. Mana mana shu tomonga ketdi. Mana ularimizchi, mana yubka 170 ming so'm bu. Mana 300 ming so'm, ha? 300 ming so'mdan ekan bular.
Mana koyun. Aytishdi 160 deyshdi. 160. Ha. 5 kichikida bu toza ekanda ko'ring. Ha. Mana shular ham xuddi shundan. Nima? Ehtiyot bo'lasiz, polis doq qilib emasin shuni. Manularimiz 300 ming so'm ekan bular. Mana shu ikkita katta velikan ekan. Bular ham velikanmi ko'p bularni? Bir xil ekan. Mana shu yerda bunaqasi, ana guli bir xil ekan o'zi mana shugacha hammasi bir xil narxda. Manularimizchi ko'p mana shular. 220. 220 ming so'm bular. Mana o'sha bu endi. Qaytdan qaytgacha? Hammasi 220. 220 ming so'm. Mana shu yerda polnisi 220 ming so'm ekan tepa. Endi manulari sal kichikroq razmer shekilli, oddiy razmer. Bularimiz nech? 280 ming so'mdan. Manularimizchi? 300 ming. 300 ming so'mdan. Hammasi shu boshidan oxirigacha hammasi 300 ming so'mdan tanlab olishga. Endi uka mana shu qo'yningiz ham juda chiroyli ekan. Mana shular 150 ming so'mdan bular. Razmeri qanaqa bo'ladi bularning? Razmerlari 52 gacha. 46 dan 50 gacha, lekin fasoni zo'r ekan. Rezinkalari bor. Bo'yi uzun, o'rani beradigan singillarimiz, apalarimiz ham bemalol kiyisha oladi. Sifati zo'r narsa javob sifatiga. Manolarimizni narxi har xil. Oxirisigacha 170 ming so'mdan do'stlar, mana shu yerdan boshlab tanlab olishga materiali shtampi. O'sha yaxshisidan. Yuzalaring kirmaydi javob narsaga. Razmerlari ham katta-katta qilingan. Hammasini bitta fasoni har xil. Hozir mana yerdan bag'i mana shugacha bir xil ekan. Oldin mana ko'ryapsizlar. Yaqindan ko'rsatib o'tinglar. Mana bag'i. Mana bag'i bir xil ekan. 170 ming so'mdan deyshdi. Mana ularda ham o'sha men 300 ming bular bilan bir xil. Mana ular ham menimcha shu bilan bir xil shekillar-ku ular. Bundan bag'i boshqa narxa o'zi. Bular ham 170 oxirisigacha. Masalan ko'rsatib o'taraman ekan, narxi bir xil ekan. 170 ming so'mdan mana shular hammasi. Kengligi ham aylib bittasini ushlaylik mana. Kengligini ko'ringlar. Juda keng. Hali qiynalib yurilmaydi. Modellar ham misol yosh katta onaxonlarimizga ham tushadi. Yosh qizlarga ham tushadigan svet, rang hammasi zo'r modellar. Mana unisi ham zo'r ekan mana. Ikkitasini ushladi endi. Mana uni materiali menimcha shifon shekli. Ha? Shifon. Ha, bular ham shifon ekan. Latimiz pastegalar shifon ekan mana ular. Ha, g'ishdan pul. Endi mana unisi o'sha boshqacha ko'rinyapti-da. Ayşe başkaca mana shu 3ta nima turibdi? Bilmayman endi mana shunisini bitta ushlab ko'raman aka endi. Nima? Lekin puli ham shunga yarasha bo'ladi, vasha hashamatli uylar bo'ladi, xuddi shunaqa yo'llar qo'lida mana toshlari bor ekan, tepasi setka mayti varaqli. Ana degan toshlar urilgan ekan mana. Mana shu uchalasi qora rangi ham rasa chiroyli ekan. Shunday olib qo'yamiz. Mana kengligini ko'ryapsizlar. To'yga aqabaqa kiyadiganlar uchun ko'chon buni narxini ayting endi. 200 ming so'm. Aytdim-ku, puliga yarasha tava. 300 ming so'm narxi mana shuni. Mana unimiz chiqdi, mana unimiz. 250. 250 ming so'm. Bu ham mashin vahima ekan. Juda chiroyli. 250 ming so'm. Mana ularimiz chiqdi, mana ularimiz. 170 ming so'mdan mana shular hammasi bir xilda narxda. Aman sifati zo'r narsalar, lekin unda kelib kiyib ko'rib olishlaring mumkin. Dona olmoqchi bo'lganlar, bu hozir menimcha pachka narxini aytishdi. Dona olmoqchi bo'lganlar kelib, donaga xarid qila olasizlar. Pachka olmoqchi bo'lganlar, zakazni bersalaring, o'zimni nomerimni qo'yib beraman, sababi o'zining narxini aytdik. O'zim akaxonim do'konlari bemalol shu aytilgan narxdan xarid qilishlaring mumkin. Inshaalloh aytgan joylarga chiqarib beriladi. Hamma narsani ko'rsatib o'tdik do'stlar. Bemalol zakaz berishlaring mumkin. Mana shu mana shu bitta rasmga olsak, menimcha. Bo'ldi, hamma narsani tanishtirdik, ko'rsatdik. Manalarimiz ham bor ekan. Endi qalam bu haldagi to'yga tayyorgarlik ko'radigan sapa singillarimiz olishlari mumkin. Manalarda aytmang. 220 ming so'mdan. Mana do'stlar, hammasini tanishtirdik. Bemalol ko'rib, mana shundan ko'rsatib o'tayiz mana shularni. Zakaz berishlaring mumkin. Kimga ma'qul kelsa, aytgan joylarga chiqarib berib turilaveradi. Materiali shifon ekan mana shularda.
Bunun razmiyarı ne? Neçe dedin ki sen? Abi kotta razmiyarı eken de. Mesela adaşmasından toğır ayıp ben de. Yaşlılar gem çoğradı, kottalar gem. 48'den 60'inci razmiyarı geçeyken. Mesela ayıp ötkenler, nakhlar. 170.000 deyişti. Adaşmasam. Hamasi razmiyarı bir xil. Narxlari hammasi bir xil, faqat pachkaga. O'sha pachkada 4 taliga. Pachkada 4 tali bo'ladi. Bemalol xarid qilishlar mumkin. Ko'jon rahmat, savdolaringizni bersin. Assalomu alaykum, Arzon savdo kanalining aziz obunachilari, do'stlar. Biznes boshlamoqchi bo'lib, savdoga kirmoqchi bo'lib turgan obunachilarimiz uchun juda yaxshi bizning kanal. Albatta obuna bo'lishni unutmang. Mana shu obuna bo'lib da like bosarsalaring, o'sha kerakli odamlarga yana yetib boradi. Kimdir izlayap turganda shunaqangi mahsulotlarda, arzon mahsulotlarda bizda eng arzon va sifatli mahsulotlar do'stlar bizning kanalda chiqadi. Narxlari ham o'sha bomba narxlarda, behijolat. Men hozir maytdagi narxlarni ko'rib o'zim hayron bo'lib turibman. Sababi Xitoyda narsasi Qo'qonda shunchalik arzonmi? Deb o'ylanib ham qolamizda. Qaranglar. Buni kachitivasini ko'ringlar. Materiali, seriyasi, tayidagi padojlarni ko'rsalaring, mana shu chotki narsa qilingan. Shunaqa narxdami ekan deb o'ylanib ham qolasiz. Hozir do'stlar, assalomu alaykum aziz do'stlar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz do'stlar, obuna bo'lishni unutmang. Bizning kanalda Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan arzon va sifatli Xitoy tovarlarini hozir sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Bunaqangi narx topolmaysizlar. Endi bilmadim. Mana shu narsani misol nima desa bo'ladi? Nech puldan olsa bo'ladi mana shu mahsulotni? Agar oladiganlar, olganlar bo'lsa, nech puldan olsa, albatta aytib qo'ying, kommentariyga yozib qo'ying. Ko'rib albatta javob yozamiz. Xullas, mega narx, mega chegirma, mega arzon, arzon, arzon narsalarni ko'rsatib o'tamiz. Xullas, zakazlarni berasizlar, chiqarib beriladi. Ekran qirg'og'idan nomer bomba narxlarda va yangiliklar. Baytdagi hamma mahsulotimiz Xitoy, O'zbekiston yo'q, lekin narxi o'zimizgidan arzon, o'rta. O'zimizgidan arzon. Balki bir xil yoki arzon bo'ladi. Ha. Deyarli arzon, ancha yaxshi narxlarda. Xo'sh, do'stlar, bo'lmasa biz videolarni boshlaymiz. Bitta like bosgan bo'lsalaring, Telegram guruhiga o'tgan bo'lsalaring, obuna bo'lib, ekran qirg'og'ida o'tdi, Telegram guruhimiz. O'shanga o'tib obuna bo'linglar. Mana shu yerdagi chiqmagan narsalar, bundan-da arzon narsalar albatta bo'ladi. 12 ta viloyatga dastavkamiz bor. Aytgan joylarga yetkazib beriladi. Faqat yo'l kirosini o'zlaring to'g'risida biz albatta optim narxda, pachka narxda sizlarga bu tovarlarni jo'natib beramiz. Zakaz berasizlar, olib turib sirasi chiqarib yuboriladi. Behijolat, mana shu zo'r bomba narsalar. O'rtam, endi bitta narsa qilaylik. Eng arzon narsangiz qaysi bo'lyapti? Eng arzoni bittasini ko'rsating. Faqat narxini aytmay turamiz. Bu narsani eng oxirida aytaylik, nima dedingiz? Qiziqroq bo'ladi. Eng arzon. Mana shularimiz hozir juda ham qiziq narx bo'lgan ularni. Mana shular-a? Mana shular, mana shu qator. Xo'sh. Endi mana shuni aytaylik, nech puldan arzon, nech puldan past narxi? Ularni narxi endi 50 mingdan pastda. 50 mingdan pastda. 50 mingdan pastda, lekin aniq narxini hozir videoni oxirisida aytamiz. Ungacha sizlar ko'rib kuzatib boringlar. Mana shu narsalarimizni narxini. Xo'sh, mana fasonimi, bu fasonimi, qaysi biri narxi? Hammasi bir xil arzon qo'yilgan. Bir xil arzon. Ular o'zi 60 mingdan qimmat sotilgan. Ha, ha, 60 mingdan qimmat sotilgan. Hozir endi sketkaga tushdi. Faqat sizlar. Bo'ldi. Keyin mana shu videoda ko'rib turgan odamlar, kim ko'rib turgan bo'lsa, o'sha yerdan guruhimizga o'tishganda yozishadi. YouTube'dagi narxda qilib bering bizga deysa, o'sha narxda qilib beramiz. Ha, bo'ldi. Hali guruhda ham o'zi qimmat turibdi bu narsalar. Ha, ha. Endi mana tushirib skitga qilib beramiz. Bo'ldi. Do'stlar, bo'lmasa mana shunga o'zbek qilib qolamiz. Mana vashi zo'r ranglari bor hozir. Mana shuncha rangi bor, bemalol o'zbek qilib olib qolishingiz mumkin. Mana shu narsalar. Juda yengil, sifatli, zo'r narsalar. Endi bo'lmasam hozir bo'lmasam mana yerdan bag'ini tanishtirib o'tib ketaveramiz. Keyin buni oxirida aytamiz. Oxirida. Hammaga qiziq bo'lsa nima deysiz? Xo'sh, manularimiz razmerlari asosan Xitoydagi 6 tali bo'ladi. 6 tali bo'ladi, 36-40 bo'ladi, ichida 30 nechidir ham 2 ta bo'ladi. 38 2 ta bo'ladi, eng xadavoy razmerligi uchun. Bularimiz nech puldan bo'lyapti? Hozir fasoni ham juda ko'p ekan. 1 2 3 4 5 6 7 8 ta, 8 ta narsa bo'lyapti-ku. Hamma narsani ko'rib mana do'stlar, endi mana shular Xitoy hammasi. Hammasi zo'r narsa. Hozir maytdagi narxlar bir xil ekan.
mana o'zi boshqa narxda ekan. Xo'sh, ularimiz ham shu 6 talik Xitoy toza narsalari 38 ikkita bo'ladi. 38 ikkita bo'ladi. Xo'sh, narximiz qanaqangi bo'lyapti ularimizning? Ularimiz 49 ming so'mdan. 49 ming so'mdan ha bular? 49 ming. Mana mana ular. Mana o'zicha ezilib qolgan ekan karobkada. Lekin oyog'ida bir boshqacha turadi. O'ziga keladi buni. Ha. Ko'ryapsizlar, zo'r. 49 ming so'mdan ekan bular do'stlar. Mana shular pachkada 6 talik. Bemalol ko'rib zakaz bera olasizlar. Mana ularimiz buni sal modeli boshqacharoq. Aha. Narxiyatcha qimmatroq bu. Aha. 52 ming so'mdan. 52 ming so'm. Lekin mana yerdagi haligi sex o'zimiz O'zbekiston sexlaridan ko'ra ancha arzon. Arzon. Narxlari zo'r. Xo'sh. Do'stlar, endi mana narsalarni ko'rsatamiz. Bu ham juda sifati boshqachangi narsa ekan. Padosh, padoshiga to'xtalaylik. Mana padoshni ko'ringlar, juda yumshoq ekan. Juda yaxshi. Padoshlari ham yaxshi narsa ekan. Mana ustidagi materiali ham bir boshqacha materialda qandaydir. Endi qo'llaringizga ushlasizlar ham bilasizlar. Tayyora mana padoshlarni ko'ryapsizlar, juda boshqacha narsa. Xo'sh. Bularimiz ham 6 talik pachkada. Bular ham 6 talik. 36 40. O'sha 38 ikkita bo'ladi. Narximiz necha pul bulardi? 66 ming. 66 ming so'mdan bo'lyapti mana narxlar. Ikkita rasvetkamiz bor. Bemalol zakazni bera olasiz. Endi mana gullilarimiz. Gullilar menimcha juda yengil bo'lishi kerak. Bular pokdiydi. Ko'p so'raganlar kerak. Mana shu yengil narsa bu. Ha. Mushi modeli bo'lmaydi, gullar o'zgaraveradi. Ha. Menimcha modeli bir xil bo'lsa, narxi ham bir xil bo'lishi kerak. Mana shuni padosh sal balantroq ekan. Ha, buni sal balantroq ekan, buni pastroq ekan. Lekin narxi menimcha bir xil bo'lsa kerak. Nech pul bo'lyapti narxlarimiz bular? 44 mingdan. 44 ming so'mdan bo'lyapti mana shularimiz. Zakazlar bera olasizlar. Pachkada 6 ta Xitoy toza narsalar biz sizlarga ko'rsatib o'tyapti. Narxlari vashi yorvarishin degan bomba narxlarda xo'sh. Endi mana ularimiz bor ekan, basanishkalarimiz. Xo'sh, endi mana ularimiz mana ko'rishlaring mumkin. Ancha zo'r narsa bular ham. Ularimiz necha pildan qilib beryapsiz? 35 ming. 35 ming so'mdan pachka narxi, pachkada 6 talik. 35 ming ham ayoq kiyim bor ekan-da. Shunaqa. Mana bo'lmasa. Lekin mana tapchkalari juda zo'r ekan. Hozir buni oxirida aytib ketamiz. 35 ming so'mdan 3 ta rasvetkasi bor. Ulgurib qolamiz buni. Yaqindan ko'rsataylik. Shunda skrinshot qilib ekranni qirg'og'idagi nomerga o'tkazsalaring, jo'natsalaring, bemalol aytgan joylaringizga chiqarib beringlar. Yo'l cross o'zlaringdan bo'ladi faqat. Xo'sh, endi mana ularimiz bor ekan. Xitoy narsalar bunaqa narxda ishlab chiqarish ham yo'q edi. Bu aytib turgan narximizni ba'zan shuncha yo'q bunaqa. Ishlab chiqarish arzon. Ja biz shuni narxiga yaqinroq bo'lishi mumkin, bunaqa arzon emas. Tushunarli. Xo'sh, bularimiz necha pul? 32 ming bular. 32 ming so'mdan ko'rsatsam. 32 ming so'm. Padojni qaranglar mana. Buni menimcha padoj ham o'zidan qimmatga tushsa kerak, agar bitta chiqarilsa-da. Shunaqa. Bitta chiqarilsa, chunki padojlar haligi jiyan chiqaradi, padojlarni o'zi ham 20 deb past deb narxlar. 20. Xo'sh, 20 30 qancha desiz? 32 ming. 35 ming deb. 35 ming so'm. Xo'sh, endi mana yerdagilarga o'tsak. Xo'sh, do'stlar, endi mana bu baland-baland padojli hozir rasman moda bo'lib turgan basanoshka. Buni padoji ham zo'r ekan-a, mana o'rta ichki stilkasi. Qarang, u ichidan ko'rinib turibdi. Endi yumshoq taylari ham, o'zi ham yengil, turishiga qaraganda ancha yengil narsa bu. Xo'sh, do'stlar, mana endi mana ularni do'stlar, endi mana ularni tanishtirib o'tamiz, ko'rsatib. Xo'sh, bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta. Hammasi bir xil ko'rinadi, mana yumshoqligini taylariga tushib yumshoq mana. Kiygan odam xullas mazza qilib kiyadi. Yurib charchamaydi xullas. Ham yengil ekan. Yengil. Turishiga qaraganda ancha yengil. Bular ham shunaqa ham yengilmi bular? Bunisi mana undan ko'ra sal og'irroq uni. Yo'q, bilinmas ekan. Bilinmaydi ham lekin. Bu sal balandroqda shu hisobiga. Splashni tekisroq bu. Balandroq xohlaganlarga. Nimasi model zo'r ekan mana shu ham. Bular 8 mingdan sotganmiz. Yo'q. Hozir ancha tushdi narxi bular. Hozir nechta pulga tushirib qo'ydinglar endi? Hozir bularni 72 mingdan qilib qo'ydim. 72 ming so'mdan qo'yildi. Skidka narxda do'stlar, bomba narxda. Hozirgacha 88 ming turibdi bular. Ha. Kirishganda aytib eslatishadi. Ha. YouTube'dan YouTube'dagi narxda deb eslatishadi. Ha. Biz nima qilib qo'yib beramiz, xolos.
Hozir bitta ikkita ham fasoni ham chiroyli ekan ha ularda. Ha, mana zo'r. Tayi oq bo'lgan ekan bir. Hamma narsa tushib ketar ekan-da. Bu hali yoshlar bopam, kattalar ham kiyoradi. Mana uni endi mana hamma kiyor, yoshlar ham kattalar ham kiyoradi. Tayi bo'lmas zo'r ekan bu. Mana bu faza qora emas, maloshnisi mana. Juda yumshoq tayi, yengilligi ham juda yengil. Ichi ham mana manati ham yumshoq ekan-da, chunki ko'rinib turibdi, hali deb ishib turibdi-da, ishib boshqacha bo'lib. Xo'sh do'stlar, endi mana ular narxini aytdik. Bularda 72000 deyildi. 72000 deyildi bular. Pachkada 6 ta bo'ladi. Xitoy toza narsalar va bomba narxlarda do'stlar. Hozir yangiliklar. Mashin. Bularimiz mana ular yangilik ekan bular ham. Juda yengil bular ham. Mazza narsa. Pachkada 6 tali bo'ladi. Narximiz qanaqa bo'lyapti ular? 62000. 62000 so'mdan bo'lyapti buni pachka narxi. Ular 5 taliga ham chiqib qoladi. 5 taliga ham chiqadi bular. Ha. Aman sotgani ham zo'r, yoshlar bo'lib ekan bu. Ko'k so'raganlarga mana bo'ya ham ko'k mana. Buni narsa. Bular ham ko'k, bir xil ko'k, raza yengil narsa bu. 62000 so'm dedingiz ha? Shunaqa. Mana xo'sh, endi mana ularimizga keldik mana. Ha, bemalol zakazni bera olasizlar. Shu bozorda 100 ming ekan mana shular o'zi chiqardi pachkaga. Lekin bizda narxi arzon. Hech bilda dedingiz bundan 82000. 82000 so'mdan. Olishlari mumkin. Mana shu 3ta fasoni bor ekan-da bu. Mana o'zi nech pul bu? Bu qimmatroq bu. Bu nima ekan? Zamish ekan-da bu. Shunaqa. Bu nech pul? 92000. 92000 so'm. Pachkada shu 36.6 taliga. Juda chiroyli, sifatli narsa, padosh baland deganlarga. Krasovka padoshda bular. Burisi oddiysi mana bu. Ha, ha, ha. Oddiyga. Bu bilan o'zi buni farqi bor ekan. Model ham, model bir xil, padoshda farq qiladi. Narxida ham bo'yicha qimmatroq. Narxlarni bo'yicha qimmat dedingiz-a buni? Buni o'zi qimmatroq, qolgan manolari bir xil narxi. Padosh splash qilish. Nechta buni emas? Bular 57 ming. 57 ming? 57 ming. Hazillashganmisiz? Rostdan. 57 ming so'm do'stlar mana shu. 57 ming so'm pachkaga. Endi bilmayman, olib turib 100 ming sotishingiz ham mumkin. 90 ming sotgan xohlasiz. Endi u xohish o'zingizda, lekin bizdan 57 ming so'mdan olasizlar. Bemalol 100 mingdan sizni ham bemalol ko'taradi, chunki yaxshi narsa. Bularimiz mana qaysi dizbeta narxi bor? Mana shu, mana shu. Uchalasi, ha? Uchalasi bir xil narx. Mana ham boshqacha ekan-a, padosh, ha? Mana shunaqangi detski padoshchalar chiqadi, shuni oq padosh. Shunaqa ekan-da bu. Bularimiz yaxshi ketyaptimi? Mana ular ham nima ekan-da? Bu hamma bop ekan-da bu. Mana shu emindan qarang. Yoshlar ham, yosh kattalar ham ketdi. Yarqaz rezinkali ekan-a? Rezinkasi bor. Nimadir qadashat va shuni tortishadi, kim ketilmoradi. Narximiz qanaqa bo'lyapti? 47 ming. 47 ming so'm. Borgan sari siz narxini nima qo'yapsiz? Bo'l. Pachkada 6 ta bo'ladi do'stlar. Zakazlar bera olasizlar. Bular ham bormi? Ular ham bir xil narx, bir xil narxdan 47dan 47 ming so'mdan hammasi. Olinglar, foydalaninglar, padojini ko'ringlar, buni padojini shuna yumshoq, vasha oyoqda og'itmaydigan narsa. Xo'sh, endi qaysilarimizga kelsak? Endi mana ularimiz bor-a, mag'da. Xo'sh, endi mana ularimiz ko'rsatamiz, tapchikalar. Bularimiz nechta ekan endi bular? 33 ming so'mdan silansiya o'raganlarga, yozganlar. Issiqda kiyinglar. Sizlar o'zi nima, bepulga tarqatasizlar ekan-da pashta. Faqat foydalaninglar deyman. Olib foydalaninglar faqat. Foydani qilinglar. Xo'sh, mana silansiyasi 33 ming so'm. Aytsiz, narx aytsiz, men kulgim ham qistayapti, o'g'il. Mayli. Pachkada 6 ta bo'ladi. Zakazni beraverasizlar. Mana silansiya 33 ming so'mdan. Olinglar, faqat foydalaninglar. Narx kulgili narxda. To'g'risi buni biz nech pul? 50 ming. 50 ming. Bu nima ham bo'ladi? Ha, masalan ochgan. Masalan ochgan. Bular bilmayman, o'tgan yili bir 90 mingdan sotishganmi, 100 mingdan sotilgan donagada. Men o'tgan yili nima bo'ladi? Bu yil ancha nima bo'lib qoldi, narxlar ham vasi. Mana ularimizchi, bular Xitoymi bular ham? Xo'sh, endi do'stlar, mana ularni ko'rsataylik. Buni padoji bir xil faqat. Ha, bir xil ekan. Mana undan ko'ra bilinar bilinmas og'ir ekan-a. Shunaqa. Bularimiz nechta bildingiz? Bular 30 ming. 30 ming so'm Xitoy tapchiga. O'zbekistonda, Farg'ona viloyati, Qo'qon shahrida mana shu ekranning qirog'ida nomer turibdi, telefon qilinglar, olib qolinglar. 30 ming so'm tapchiga, odamlar, hurmatli obunachilar, foydalaninglar. 30 ming so'mga ham tapchiga beradimi?
Oho. Mana buncha yengil. Bu nima yengil ekanda? Toza Xitoy. Hammasi. Bitta o'zi hamma narsa Xitoy narsalar ko'rsatyapti. O'zbekiston narsa emas. Narxlari zo'r, narxlari bexijolat. Xudo xolasa bu ozgina pachkada turib yozilganini hisobiga shunaqa ko'rinyapti. Lekin buni ichiga oyog'ida qo'yilsa juda boshqacha turadi. Hozir buni oyog'ida kirgizib ko'ringlarchi. Mana holati. Haligi ustida xunuk ko'ringaniga mana. Bunisi lekin sifati juda yengil ekan bular. Bu ham 36-40 6 ta pachkada. Bular ham 60 mingdan sotilgan, buna qimmat sotilgan, hozir mana arzon qilib qo'yilgan. Necha pul qolar endi? 37 mingdan. 37 ming so'm. Bag'dan 30 ming, 32 ming so'm, 30 ming so'm. O'zi foydalanadigan joyga 32 ming so'm. Faqat ruvalilar deyapsizlar, hozir. Xo'sh, endi mana krossovkalarga nima qilaylik? Endi hozir mana shu izilar hozir eng so'rov zo'r bo'lib turgan mana shu izilar bo'ladi. Ha, mana shu ham bor ekan. Jenskiya. Bo'ldi, mana izilarimizni ko'ringlarchi. Hadoji ham Xitoy, toza, original. Behijolat mana gulchalari ham bor ekan. Xo'sh. Ha, razmerda 6 ta. 6 ta ali. 38 ikkita bo'ladi. 38 ikkita pachkaga 66 ming. 66 ming so'm. Ezini o'tgan yillarda adashmasam donaga 170 shunaqangi sotilgan. Pachkaga 86 minggacha sotib turadi yaqindan bassi. Endi sal tushib qoldi. Hozir bular tushgan emas varianti bu. Buni shunday 86 mingdan o'z gruppada sotyapti o'zi. Hozir nechta beryapti? Hozir 66 ming qilib qo'ydik. 66 ming, 66. Endi imonning mana shulari, mana shu modellar 66 ming. Endi yana boshqacha modellar so'rasang, buni gaplashamiz. Ha, bunisichi? Buni o'zi 47 ming buni o'zi. 47 ming. Ha, qolganicha qilmadi. Buni shundan ham arzon bo'ldi. Bu yana ham arzon. Alloh o'zingizga shukr. Do'stlar, mana faqat foydalaninglar. Xo'sh, bularimizni nima qilib yuboramizmi? Krossovkalar. Do'stlar, endi hozir krossovkalarni izinglar tanishtirdik. Mana shunga qo'yib beraylik. Mana shu narxi ham setishni krossovkalar mana. Narxlari bor, nimalar ham bor. Ketapadosh. Buni hamma yaxshi biladi, ko'pchilik kiygan, bu haligacha sotilyapti bu narsa. Yaxshi ketadigan narsalar. Nima degan? Bu narsada trendda dedim. Biz trendamiz dedi, xuddi shu narsalar. Xo'sh, bularimiz narxini nechta qilib qo'yasiz? Nima bir xilmi bularni? Hammasi, mana shu yerdan boshlab oxirigacha. Xo'sh. Qancha? 62 ming. 62 ming so'mdan. Bular mana hozir ham kiysa bo'laveradi, setkada endi bular. To'g'ri. Men o'zim oyog'imni ham shundan kiyib yurdim. Bu videomiz haqidagi obunachilarimizga taqdim etgan video bo'ldi o'ylayman, chunki foydalanadigan onasi kelib qoldi, onasi kelib qoldi dedi-yu. Faqat vaqtida foydalanib oling degan aqangi bo'lyapti. Xo'sh, mana ularimiz aytib olsak endi. Bu mana shu to'ralasi bir xil narx. Mana shu narsalarimiz, xo'sh, bularimiz mana shu to'rtalasi bir xil narx. Necha puldan bular endi? Bular 42 ming. 42 ming so'mdan. Agar bir bunisi mana nima qilib, makasimaga o'xshagan padoshli poshnachasi bor. Bulari splashnoy, mana bu splashnoy. Bu endi mana krossovka padosh. Biz krossovka u. Xo'sh, yana mana ularimiz. Ikkalasi qoldi. Bu ikkalasi 45 ming so'm. 45 ming so'mdan. 45 ming so'mdan bu ham olib foydalanishdan 36-40 razmi. Nima dedi? Arzon narsalar do'stlar. O'sha super narxlarda. Xo'sh, endi eng oxirgisi mana bu narsalarimiz qoldi. Mana shularni tanishtiramiz, o'tamiz. Janchida endi shu yer. Ha. Xo'sh do'stlar, ko'rsatib ketaylik. Mana kelin narsalarga, kelinlarga narsalar bor ekan, yaxshi kiyimlar. Sen ko'rasizlar qanaqangi turasini. Oyoqlar. Mana oyoqda turish. Mana qanaqangi holatda mana bunday turadi. Lekin kiyganingizdan keyin, kiygandan keyin bu baribir boshqacha turadi mana. Xo'sh, bularimiz ham 36-40 pachkada 6 talik. Narximiz qancha edi bular? Toshli ekan va qarasan, toshli. Xo'sh, necha pul ekan buni? 45 ming. 45 ming so'mdan. Mana ularimizchi. Bu ham juda yengil ekan, turishiga qarab. Arzonroq variant ham bular ham. Bunisi irasi yengil. Necha pul ekan buni? Bular 32 ming. 32 ming so'mdan.
Fakat faydalanış yeri buluyor arkadaş. Fakat opkoliler boğuldu. Oyun narsanı biz numaralıyımız. Faydalanıyor. Arzan narsalarda. Yine bana narsalarımıza ettiğinde en okurgan numaralarda. Hoş. Razmir'de 36 kart. 38 kitabı oladı. 38 kitabı oladı. Hamma rangi bor ekan hozir aytadi. 2 3 4 5 6 7 ta 7 ta rasvetga bor ekan. Mana shuni o'zidan. Mana shuni bir ko'rsataylik. Qizilda boshqacha turadi menimcha. Buni maqtab arzon bo'lib ketganimiz sababi biz bundan arzon narsalar ham bor edi bu yerda. Prosta buni maqtagansan bu yil yangi yil bo'lib turib arzon bo'lib ketdi. Masalan bir xil narsa 1-2 yildan keyin arzonlashadi. Misol mana narsalar degan. Ular ko'pchilik biladi buni har yili bor turgan narsalar. Bu yangi yil bo'lib turib arzonga tushdi. Ham zo'r ketib turgan narsalar bular. Ha, o'shani hisobiga siz arzonda maqtab nima qilyapsiz? Foydalaninglar deyapmiz masalan. 55 bin, 60 bin sotilgan bu narsalar. Kelganda. Ha. Hozirgi holatda necha pulini mana shu yerda mana shu yerda mana shu yerda oxirigacha 44 ming so'm. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta 10 ta narsa bor 44 ming so'mdan faqat necha pachka olishlari kerak endi kamida. Bir pachka bo'lsa ham beraveraman. Bir pachka bo'lsa ham beraveraman. Ko'proq olsangiz gaplashamiz. Ha. Agar bir mana shu narsalardan rasvetga qilib, aralash qilib, unisidan 10 ta, unisidan 5 ta, unisidan 20 ta, unisidan 30 ta deb aytib qolsa, so'rab qolsa, o'tadigan joylar bo'lib qoladi. Dastlabkasini bepul qilib berishimiz mumkin yoki pachkasidan o'tib chiroyli narx qilib kelishtirib beramiz. Qilib beriladi. Agar bir 50, 60, 100 pachka bo'lib ketsa, 50 pachka bo'lsa, qilib beriladi. Do'stlar, mana sharoit, daje sizlarni yo'l ko'rarligini ham bepul qilib berishlari mumkin. Kim 50 pachka, 60 pachkadan kim oshirsa, qana foydalanib qolishlarini so'rayman. Mana shu arzonda mana narsalarni narxini eshitib 30 qancha ham deyshti mana. Mana uni ham 30 qancha deyshti. Shuni O'zbekistoni ham adashmasam shu 30 ming atrofida yuribdi. Mana ularni ham bir 30 ming so'm deyshti, esimda yo'q hozir. Mana ular mana shu arzon narsa ko'pda xullas. Faqat foydalaninglar bo'ldi. Hamma narsani ko'rsatib o'tdi. Ekranni qarovida nomer, telefon qilinglar, zakaz beringlar, aytgan joylarga chiqarib beringlar. Toza Xitoy narsa, O'zbekiston narsa, bitta ko'rsatmalik hozir bitta ham. Hammasi Xitoy tovarlar bo'ldi. Do'stlar, video ma'qul kelgan bo'lsa, like bosib, Telegram guruhiga o'tib, mana videoning oxirisida ham o'tadi. O'tib obuna bo'lishni so'raymiz. Bemalol zakazni berasizlar, aytgan joylarga chiqarib yetkazib beriladi. Kim 50, 60 pachka, 100 pachka oladigan bo'lsa, narxlardan ozmoz tushib turib, ili tushadi, ili bo'lmasa yo'l kirosini to'lab beramiz deyshti. Bu safar yo'l kiro bepul faqat foydalanamiz. Xo'sh, nomeringizni aytvorsiz endi. Nomer 97 557 4900. Sizga rahmat, sog' bo'ling. Bu safar o'ylaymanki, obunachilarimiz juda xursand bo'lishdi. Bundan keyin ham shunaqa chiroyli narxlarda assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz do'stlar, obuna bo'lasiz. Bizning kanalda Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan kim arzon narsa olib ish boshlayman degan obunachilarimiz uchun mana shunaqangi chiroyli oyoq kiyimlarimiz bor. Biz sizlarni bu narxlar bilan tanishtiramiz. Ma'qul kelsa zakazni beraverasizlar. Chiroyli upakovkalarda mana shunaqangi karobkalarda bo'ladi. Bemalol zakaz berib olishlaringiz mumkin. Har bir fasonni hamma ranglaridan bor. Mana mana shu yerda olsak, mana mana shu yerda hammasi boshqa bir xil fason. Mana mana shu i rasetkalar hammasidan bo'ladi. Mana narsa mana padoji sal qalinroq, buni ko'rishlaringiz mumkin. Juda zo'r, sifatiga gap yo'q. O'zimi jiyanimiz sehrdan bu. Bemalol zakazni beraverasizlar, aytgan joylarga chiqarib beriladi. Turkiya bilan birga bir bo'lib chiqadi. Barcha chotki sifati zo'r narsalar, mana shunaqangi narsalar. Sizlar hammalaringiz Turkiyadan zakaz qilganmisizlar? Mana ularni Turkiyadan kelgan-a, mana sertifikatlari.
O'rtoqlar, mana nimalar Turkiyadan maxsus olib keltirilgan. Mana shu ustu. Mana mana shular. Bu o'zimizda nima emas. Shu Turkiyadan olib kelib, padosh o'zimizniki. O'zlarini sexini ham ko'p olganmiz. Eski obunachilarimiz bilishadi. Bemalol zakazni bera olasizlar. Razmerlari, hurmatli obunachilar, razmerlari 36 dan 40 razmergacha. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimiz yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bizning kanalda Farg'ona viloyati Qo'qon shahrida arzon va sifatli mahsulotlar sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Kimga ma'qul kelsa zakazni bera olasizlar. Xudo xolasa chiroyli-chiroyli narxlarda qilib sizlarga chiqarib berib turiladi. Hozir mana ko'ryapsizlar, razmerlari 36-40. Fasonlarni sekin ko'rsatib o'taman, ko'raverasizlar. Mana mana shu yerdan boshlanadi. Xo'sh, mana qatorimiz bir xil narx. Bu bilan bu bitta narx. Tepa qatorimiz yangiliklar, bu boshqa narxda. Hozir mana shu qatorni fasonni ko'rsataman. Ma'qul kelsa zakazni berasiz. Ekranni qirg'og'ida nomer, telefon. Bemalol ishlashlari mumkin. 12 ta viloyatga chiqaraveriladi. Faqat dastlabki o'zlaringdan. Do'stlar, bitta iltimosimiz bor. Telefonda qilib bozor so'raydigan juda ko'p obunachilarimiz bo'lishyapti. Biz qo'ygan nomerlarga telefon qilib bozorni so'ramaslikni so'rab qolamiz, chunki ko'p kishining sabri yetmayapti. O'shani aytmoqchimiz. Mana mahsulotlar hammasi zo'r, sifati behijolat. Razmerlar 36, qadojlari ham yaxshi, behijolat. Bu eng kichkina razmer, 36-chi razmer. Mana qadojlar o'tgan yil rasa trendga chiqqan edi. Bu yil ham yaxshi ketyapti mana. Hozir mana mana shu 3 xil mashta turib qosonda. Mana ularimiz mana yangilik, juda chiroyli. Ko'rishlaringiz mumkin. Xo'sh do'stlar, mana shularni ko'ryapsizlar mana hammasi mana rasvetkalarini. Sekin olib o'taraman, sizlar ko'rib chiqaringlar fasonini. Keyin buni do'stlar mana ranglari bilan, mana ranglari bilan, mana ikkalasi bir xil narsa bo'lgan bilan mana bir xil narsa, lekin bunimiz ozgina arzonroq, 5000 arzon yuradi. Bularimiz 5000 qimmat. O'sha rangi endi sexni o'zi bilishadi, qaysi ketyapti, qaysi ketmayapti, qaysisi ketgada, qaysisi ketgada emas. O'shani hisobiga biz aytib o'ramiz. Sexaviklar yaxshi-yaxshi sikitga qilib olishadi, o'zlarini ham sindasizlar mana. Endi do'stlar 36, mana shu qatorimiz hammasi narxi 55 ming so'mdan. Optdan faqat pastga berildi. 55 ming so'mdan mana shu qatorlar hammasi ketadi mana shunaqasiga. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana shu qator. Endi mana qatorimiz mana. Mana shu qatorlarni ko'ringlar. Mana juda zo'r sifati, bularda ham mana rasvetkalar har xildan bor. Bularidan ana do'stlar, juda chiroyli, sifati zo'r narsalar, hammasi sifati zo'r. Mana buni ko'rdinglarchi? Mana shu bomba narsalardan bu. Ishlab chiqarish o'zimizdan, Qo'qondan. O'zimiz jiyanimiz edi. Eski obunachilarimiz juda yaxshi bilan sasexlarni ham ko'rsatib o'tganmiz. Xudo xolasa yana ko'rsatamiz inshaalloh. Mana mana shuni ko'ringlar. Buni ham boshqacha. Mana hammasini o'zi sifati o'shanga yarasha. Boshqachalari bor ekan. O'rtoqlar, mana shuni kim olmoqchi bo'lsa, bemalol zakazni bera olasizlar. Mana ularda ham narxini tushirib qo'yildi, narxicha qimmatdi. Hozir narxlar tushib qolgan. Xo'sh, mana shundan mana shu 1 2 3 4 5 tasimiz bu qimmatroq. Bularimiz hammasi bir xil narxda mana bu. Anolarimiz do'stlar 70 ming so'mda mana shular. Bular ham 5 ming tushgan. Adashmasam o'tgangi videolarimizda bularni 75 ming aytilgan, 5 ming narxlar, ortib ketgan narxlarda bemalol mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana shu qatorimiz ham bu ham 36 dan 40 gacha, manular ham 36 dan 40 gacha 70 ming so'mdan bular. Anolarimiz narxi juda yaxshi bularda ham. Bular ham 60 ming so'mdan bular. Hurmatli obunachilar. Pachka narxi bir pachkada 5 ta bo'ladi. Hurmatlarni yana ko'rsatib o'taylik. Har xildan bor. Kimga ma'qul kelsa, to'xtatib turib, menga screenshot qilib, mana ekranni qirg'og'idagi nomerga o'tkazib tashlasalaring,
o'shani olib chiqarib beriladi o'tgan joylaringa. Endi mana ularimiz kelgan. Mana poshnasi balandga ham qilingan. Mana xuddi shunaqami. Bu poshnasi baland. Asosan oyoq kiyim padojga qarab narx belgilanadi. Padoj arzon bo'lsa arzon aytiladi, qimmat bo'lsa qimmat aytiladi. Keyin mana shu eng arzonimiz mana shular bor mana 25 ming so'mdan olaman deganlar chiqa olasizlar mana shu narsa. Attiga 25 ming so'm mana. Mana shunday qilib hozir rasmga olsam, yo'lga qo'yib qo'yamiz o'shini. Yigirma besh ming so'm mana shu 36-40 razmi. Manalarimiz 65 ming so'mdan hammasi. Hozir ko'rsatib o'taman hammasini bitta-bitta. 65 ming so'm bu ham. Manasi ham shunaqa. 65 ming so'm. Mana setkali. Bu ham 65 ming so'mdan. Mana yaqinroq qilib ko'rsataylik. Hammasini narxi bir xilda ketaveradi bular. Padojni qalin, undan tashqari padojni qimmat. Hozir aytib o'tdim, padojga qarab aytan narx belgilanadi. Mana ular mana qorasini ko'ringlarchi, qorasi shu boshqacha chiqibdi. Juda chiroyli, mana shular zo'r ekan, sifati ham, o'zi ham, hammasini sifati bir xil zo'r. Ko'rishlaring mumkin mana. Nomerlar ekranni qirg'og'ida. Hozir bitta-bitta ko'rsatib o'tyapman. Tushib ketmasin. Mana bunaqangilari bor. Lakirovni. Nemarol, haqa-baqa kiyib yuradigan narsalar. Kilay bu narsalar yaxshi, chunki o'zim sertifikatga borganman. Kilay yaxshi kilaylardan ishlatishadi. Uchuncha ko'chib ketmaydi, javob beriladi sert. O'zini javobi bor. Ichidan birak chiqmaydi, birak chiqsa hammasi qaytib olinadi, behijolat. Gulkuron to'lib qaytib olinadi. Agar birak chiqsa, ichidan birak chiqmaydi. Mana buni rangi bilan. Mana shu rang emas, yaxshi ketyapti o'zi. Yangiliklar. Mana bu o'zi pastga yaqinlashib oldik. Bu nima ko'ryapti? Boshqacha. Fazonni qaranglar, pastki bir xil, lekin material boshqa ko'rilgan. Yonidagi mana mana narsasi boshqacha ekan. Hammasi mana shular 65 ming so'm. Mana bu raqami bo'ladi. Shuni o'zlari adashib ketmasliklari uchun raqamni yopishtirishadi. Mana shu narsa bo'lsa, mana 9-4. Mana shu narsani olib berishadi. Karobkamiz juda chiroyli, karobka holati juda sifatli zo'r narsalar. Zakazni bersalaring aytgan joylarga chiqarib beraveradi. O'sha aytib o'tganimizdek, ekranni qirg'og'idagi nomer, Telegram guruhiga ham obuna bo'linglar do'stlar. Hamma narsalar Telegram guruhimizda bor. Aytgan joylarga yetkazib beriladi. Barchaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Narxlarni yana bir vaqt qaytaramiz. 65 ming so'm, 70 ming so'm. Faqat shularni o'zi 70 ming so'mdan padoji qimmat padojlar bu. Padojni sifati ham o'zi ancha zo'r. Xo'sh. Mana shu ikki qatorimiz hammasi 60 ming so'mdan. Mana ularimiz. Mana bu qatorimiz, pastki qatorimiz hammasi 55 ming so'm. 55 ming, 60 ming, 60 ming, 65 ming. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsiz do'stlar. Kanalimiz yangi bo'lsangiz obuna bo'lib turibsiz. Bizning kanalda Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan arzon va sifatli tovarlar ko'rsatib o'tyapmiz. Bu joyda ko'p obunachilarimiz bilishadi. Kelmoqchi bo'lganlar do'stlar, kelaverasizlar. Farg'ona viloyati Qo'qon shahar bog'cha bozorini 2-chi darvozasidan kirganlaringizda 1-2 qatorda shunday o'ng tomonga yurasizlar. Xo'sh, undan keyin bir 4-5 do'kon keladi, chap qo'l tomonda do'stlar. Bog'cha bozorida kim bilsa kelaverasizlar. Materiallarni narxini aytib o'tamiz. Kimga ma'qul kelsa zakaz beraverasizlar. Abiyom zo'r. Hammaga yetadi zakaz bersalaring bo'ldi. Bundan tashqari mana duvaklarimizdan tashqari mana xalatlarimiz bor. Ey mana qanga katta-katta keng-keng mana qanga ko'ynaklar bor mana. Hozir shularning narxini sizlarga aytamiz.
Ma'qul kelsa, zakazni berasizlar do'stlar. Telegram guruhimiz o'tdi. Ekranning qirg'og'ida o'tyapti. Mana shunga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Donavoptim.12 bo'layotgan dastavka bor, yetkazib beriladi aytgan joylaringa. Bo'lmasam, ekranning qirg'og'ida nomer zakazni berasizlar. Aytgan joylaringa uchirib chiqarib berib turiladi. Xo'sh, bo'lmasam biz videolarni boshlaymiz. Hozir xudo xolasa mana akamiz bittasini shunday kiygizib olishadi. Hashetimiz bo'sh. O'shani videolarda olishdi, boshlaymiz. Like'ni bosib yuborasizlar, kanalni qo'llab. Sovib qolyapmiz. Like kam bo'lyapti, ko'ruv kam. O'shani hisobiga YouTube kanalimizda ozgina videolar kamayib qoldi. Like'lar bosinglar, qo'llanglar bizni. Biz ham harakatdan to'xtamaylik. Qancha odam ko'p ko'rsa, qancha like ko'p bo'lsa, bizga o'sha motivatsiya. Sizning like'ingiz do'stlar bizga bir so'm pul bermaydi. Faqat bizni harakatimizga nima deydi, kuch beradi xolos shu. Bo'lmasam videolarni boshladik. Xo'sh, mana shu yerdan boshlaymiz. Mana vishpkalilar. Aka, bitta narsani so'rab olay, mana vishpkalilar bilan bunularingiz narxi bir xilmi? Bir xil, bo'ldi. Narxi bir xil ekan. Razmerlarimiz necha edi? 48'den 54'ünce razmer geçe razmerde çünmegeler 48, 50, 52, 54 paçkada turtta buladı. Narhımız dostlar standart. Hemen ben önce 2 katar var ki 2 katar menülerimiz hemen standart 65 bin somdan alı orasılar. Güller harxıl başı zor bana güllerdi kuruyor aslında yengeçe güller ben işte harxıl bana 5 kıl rengi turt o zaman da güller harxıl tepe de hemen harxıl standart 65 bin som. Endi yuparamiz degilar, razmeri katta ve uzun unusu. Uzunligi uchun unusuna narxi 5000 ga farq qiladi. 5000 ga farq qiladi, unusi 70000 so'mdan. Ana shu teppa degilarni o'zi hozir yaqin mana. Yana yaqinlashtiraylik. Mana shular. Mana shular 70000 so'mdan narxi razmeri katta. Razmer nechigacha? 56 gacha mi? Nechigacha? 54 gacha, lekin uzun. Ha, 54 bo'yi 1.20, razmer 54 gacha 48 dan pachkada 4 ta bo'ladi. Narxi 70000 so'm bo'lyapti mana shular. Mana tayidagilar bunlar bilan bir xil, uni tayidagilar. Tayidagilar bular. Faqat o'sha teppa qatorimiz mana shu 70000 so'm, bularimiz standart 60000 so'mdan bo'lyapti mana. Bag'i sezon endi boshlanyapti. Gazini bosib foydalaninglar. Abiyomga ko'p olaman deganlar telefon qila olasizlar. Yo'lda qilib beriladi. Islangdan chiqmasin. Endi buni xalatlarimiz bordi. Xalatlarimiz juda yaxshi. Buni nima deydi? Kaltasi bor, uzuni bor. Kaltasi razmeri necha bo'lyapti aka? Razmeri 48 dan 54-inchi razmergacha razmerlar, narxlari 55000 so'm. Bularda narxi mana shular tepadagilarning hammasi zo'r narxda. Bularimiz nechagacha? 48 dan 54 gacha faqat bo'yi uzun, unisi 65000 so'm. Mana xo'sh, metdagi xalatlarimiz bor. Buni ham rasvetkasi juda ko'p. Mana shu bor gullar har xillardan bor. Xudo xolasa nima qilib beradi. Mana ularimiz razmeri qanaqa xabarlar ekan? 50 dan 60-inchi razmergacha. 65000 so'mdan bo'lyapti bular ham. Narxlari ham juda yaxshi. Xudo xolasa bemalol zakaz bera olasizlar. Mana narsalarimiz mana 70000 so'm deyshyapti. Razmeri qanaqa buni? Bu 48 dan 54 gacha. Aha. Mana do'stlar. Tashlasam bular 65000 so'mga 70000 so'm bo'lyapti ekan. 48 dan 56 gacha dedingizmi? 48 dan 56 gacha razmerlar. Mana ularimiz ham juda keng ekan. Mana o'si uzun ekan, mana o'si uzuni. Gulini qaranglar, gulini. Mana ularimizning narxi rasvetka ekan, 65000 so'mdan bular. Bemalol ko'rib xarid qilishlaring mumkin. Hamma narsani ko'rsatib o'tdi, iloji borchi. Videoni cho'zyotmadik, mana zo'r chiroyli narxlardan hammasi hammasini aytib o'tdik. 65000 so'm, 75000 so'm, 55000 so'm. Hamma narxlarni aytdik. Kimga ma'qul kelsa zakaz berasa, ekranni qirg'og'ida nomer. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib turing. Bizning kanalda Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan arzon va sifatli tovarlar ko'rsatamiz. Hozir asnovni hali bozorda topilib bo'lmaydigan podrasskoviy kiyim-kechaklar, shulardan narxlarini tanishtirib o'tamiz. O'zi yopishib turishadi.
harakat qilamiz hozir hammasi narxini aytishga tezda tezda do'stlar. Like bosib kanalga obuna bo'larsizlar, Telegram gruppaga obuna o'tkazsizlar. Do'stlar, bo'lmasa hozir narxlar bilan tanishtiramiz. Bu yerda hamma narsa bor. Hozir akamiz o'zlarini ishlab chiqarishlari asosan qaranglar. Akamizni vaqtlari yo'q. Ekranni qirg'og'iga o'zimiz odamlar nomerini qo'yamiz. Shartdagi aytgan narxlarni qo'yilaveradi. Bemalol zakaz bera olasizlar. Mana shu yerdagi hamma narsa, mana tonikalar ishlab chiqarish, bular hammasi ishlab chiqarish asosan o'zimizniki. Mana abiyomga bemalol ishlashlari mumkin. Mana bu yerda hamma narsalar bor, orqasidan ancha narsa bor. Mana duvaykalar bor, polnisi, mana qo'yinlarni mashib chatga qilib ishlab berishdi. Men o'zim hayron qoldim narxini, materialni ko'rib, ishlab chiqarishi ham tunaq ekanda. Rasvetkalari bor ana shu yerda, polnisi. Bittan ko'rsatmaymiz. Mana bu tomonni ko'ringlar. Duvayka, tonikalar asosan, mana duvaykalar, zo'r-zo'r narsalar. Hozir hammasini tanishtirib o'tamiz, xudo xolisi. Mana manularimiz bor. Razmeri ham yaxshi. Chiroylilardan mana ko'rishlaring mumkin. Zo'r. Bu yillar asa moda bo'ldi mana shu narsa. Ko'rishlaring mumkin. Toshman unlarimiz shu 2-sinfdan 6-sinfgacha dedingiz-a, akalar. Qaranglar, mana shu yerdan boshlanadi qirg'og'dan. Hammasi 2-sinfdan 6-sinfgacha. Narxini 40 ming dedingiz-mi, akalar? Shunday. Narxi 40 ming so'mlar ekan mana shularni pachka narxi mana. Hammasi bir xildan. Lekin gullari har xil, ko'rishlaring mumkin. Mana shu chotki narsalar. Endi mana bu yerda aka, mana uni razmeri qanaqa edi? Jiyan o'zi aytdi. 1-sinfdan 5-sinfgacha. Mana ko'rishlaring mumkin, mana chotki narsa. Buni ham narxi 40 dedingizmi aka? Buni ham narxi 40 ming so'm ekan. Duvayka pachkaga o'sha razmerda shu 4 talik, 3 talik razmer bo'ladi. Hozir yopib turishgani uchun, yopilib turgani uchun shuncha tez-tez aytib ketyapmiz. 40 ming so'm bular. Razmeri katta, o'sha 7-6 sinfga tushaveradi. Gullari ham zo'r chotki narsa. Ular hali o'tib ketmaydigan mazza qilib kiyiladi. Endi mana ularimiz, buni ham Xitoy bilan bir xil qilib kelishdi. Ishlash zo'r, mana shu chotki qilib chiqarishgan mana orqasida ko'ryapsizlar, fasoni bor, chiroyli. Rangi ham tiniq-tiniq ranglar olingan mana. Buni yana mana uni nechida, nimasi razmeri mana? 2 sinf, 6 sinf, ha? Buni narxi do'stlar 90 ming so'm ekan. Mana ko'rishlaring mumkin bular. Tikuvlari yaxshi, xudo xolasi. Bular behijolat. Mana ularimiz. Ana la. 55. Yo, nima? Patsi 3-chi sinf, 5-chi sinf, ha? 3-chi sinf, 5-chi sinf 85 ming ekan ular. Ha, mana ular 90 ming, bularda o'sha 55 ming deydi. Hozir bu tomondan bir oz klient bordi. Mana sizlar ko'ringlar. Mayli, sog' bo'ling. Daram so'rak. Endi do'stlar, mana bu tomon polnisi duvayka edi. To'g'risi hozir bayt yopilib qoldi. Akamlar yopib turish iltimos qildi, shuning uchun hozircha sabr qilib turibdi. Shu. Aka, bularning razmeri mana ular qanaqa edi? 2-sinf, 6-sinf. Bu ham 2-chi sinf. O'zi hali bozorda topilmay, topib bo'lmaydigan narsa sizlarda ekanda, o'zi asosan qadrasiga o'yin narsa. Bularimiz necha pulda deydi ekan narxini? 50 ming. 50 ming so'mdan bular. Mana shular hammasi 50 ming so'mdan savdoni qila olasizlar. Mana ularda Xitoy bilan adinarning qilib yechibdi. Ishlash vabshe zo'r, ham ranglarda ham mana mana shu ancha rang bor, ko'ryapsizlar. Mana shu chotki narsa. Razmerda ham 3 ta ekan. Bu razmer ham aka, yaxshi razmer qilingan, nechchi ni? Bu ham 2-chi sinf, 6-chi sinf. Mana ularimizni ko'ringlar, mana bo'rtib turibdi, bu juda yaxshi narsalar mana. Mana o'ziga qo'shib tikilgan ekan, yoqalari zo'r. Narxi nechchi pul ekan bularni? 40 ming so'm, pachka narxi. Endi mana bu yerda tonikalar bor. Mana shuni yaqinlashdi. Mana mana shu tonikalar bor ekan. Bu ham mana shu chotki narsalar. Mana tonikalarimiz bilan narxi bir xil dedingiz-a, akalarda? 40 ming so'm deyishdi. Narxi bir xil. Material lakra, ko'rib bemalol foydalanishlaring mumkin. Aka, mana ularimizni narxi mana ular bilan bir xilmi? Yo'q, buni sizcha qimmatroq, buni 8 ming so'mgacha. Ha, bu kattaroq razmer, ha? Bu kattaroq razmer ekan, materiali Singapur adashmasam, ha? Ha, Singapur 65 ming. 65 ming so'mdan narxi. Mana do'stlar, hamma narsani tanishtirib o'tdik. Akamiz yana qishda bunaqangi sportivkalar, troyka, duvaykalar mana shunaqa qilib chiqarishadi. Siz ham bo'lsa, xudo xolasa ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Ekranni qirog'ida nomer, bemalol xudo xolasa aytgan joydan yopib chiqib beramiz. Akam shu lasinalarni ham aytib olasiz, shunmi? Bular biletlar
birinci sınıftan beşinci sınıfta. Bu alay keng materyal, başka olmaydigan material. Bu qanday material ekan bu? Lakos. Vapshe material zo'r ekan bu. Birinci sınıftan beşinci sınıfta tushadi. Keng tikilgan, maza qilib yuriladigan. Aka narximiz qanaqa ekan? 25 ming so'm optim narxi. Faqat hozir biz pachka narxini aytdik. Keyin yana maktab tekshta narsalar bor. Shunlar ko'rsatib boramiz. Qaranglar. Duv ekani. Tepagacha 5 xil rasvetka bor. Buni ham birinchisi 1 6 yosh 6 7 8 yosh ekan. Mana ko'rishlaring. Maytil laykira, anog'ini ham patsvet qilib, zakonni qilib urilgan. Aka bularimiz narxi qanaqa dedingizmi? 45 ming so'mdan bo'lyapti. Laykira toza narsa. Mana bu. Oynatdagi narsani yaqinda mana ko'ryapsizlar. Juda sifati zo'r. Mana ularimiz aka futbolki shortlari. Ularimiz 25 ming so'mdan. Do'stlar, futbolki shortlar 25 ming so'mdan 3 xil rasvetka bor, yana boshqa rasvetkalar chiqadi. Endi mana duv ekamiz ham to'g'risini aytsam, yomon chiroyli turdi. Materiali lapsha ekan, haliga mana palasali o'lmaydigan material bu. Buni boshqa gullari ham bor mana. Chiroyli qizcha qilib urib kelgan. Hammasini narxi bir xil, o'zi yopib turishadi, o'shaning uchun olyapmiz. Buni ham razmeri shu 6 yosh, 8 yosh dedingizmi aka? 10 yoshgacha ham tushadi, fasonni qilib, chiroyli qilib tikilgan ekan. Mana yonlarida ham atreskalari bor. Bunimizning narxi qancha desa ekan buni? 35 ming so'mdan. Mana do'stlar, bemalol foyda qilib, foydalanib olasizlar, zakazni bera olasizlar. Aka, buni ham o'zlaring chiqaryapsizlar. Toshkentnikimi? Bo'ldi. Buni Toshkentniki deyshti. Mayli, o'sha narxi nechta bor aka, shuni aytib bering. 35 ming. 35 ming bu ham. Bu ham pachkada 6-7 yosh 8 9 11 yoshgacha ekan, maytlar o'shib ketgan, Toshkentda ish ekan. Buni aytishdi. Mana hamma narsani ko'rsatib o'tdim. Bemalol kimga ma'qul kelsa, nima ma'qul kelsa zakaz bera olasizlar. Mana haligi aytib ko'rsatgan, mana bir rejachamiz, materiali zo'r, maza qilib kiyiladigan. Do'stlar, hamma narsani ko'rsatdik, ma'qul kelsa videolab. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Do'stlar, xudo xolasa mana bunaqangi duvoy kelar, tepasi rubashka, tayi haligi lapsha deydimi, lapsha o'sha palasali mana lapshadan qilingan. Buni keyin mana qangisi ham bor ekan. Bu nima deydi? Singapur. Singapur, lekin shimi juda keng. O'sha keng olingan. Kilosh. Kilosh emas, mana nima derdi? Xullas shunaqa keng shimdan. Yo, buni boshqa derdi, boshqa narsa derdi. Ismidan chiqib qoldi mana. Xo'sh, mana shunaqangi rubashkalar bor, hozir hammasi narxini tanishtirib chiqamiz. Yubka birik deydi-a, yubka birik deydi. Ha. O'shanaqangi to'ppa to'g'ri aytdim. Rubashkali, xo'sh. Ana manaqangi. Asosan rasvetka bo'ladi, razmeri qanaqa bo'ladi? Hozir 48-50. 48-50-ga? Ha. 46-dan 52-gacha bor. 46-dan 52-gacha. 65. Ha. Xo'sh. Do'stlar, bo'lmasa narxlar bilan tanishtiramiz, qaranglar. Hozir bu 48, 46, 48, 50-inchi razmer. O'zi eng asosan shu razmerlar ketadi, mana rubashkasi bilan. Rangini ham esa o'zlariga mana moslangan. Buni ham xuddi tayida o'zini o'sha menimcha zangor shimi bo'lsa kerak, zangor shimi bor, sariqiga sariq qilingan. Xo'sh, buni endi yangi kalta, yangi uzuni bor. Mana yangi kaltasi. Ey, mana yangi uzuni. Narxi hammasiniki bir xil. Narxi standart 65 ming so'mdan bo'lyapti. Olaverasizlar, mana bu pachkalar rasa ko'p. Mana qanday qaraylik. Pachkalar rasa ko'p. Mana tomonda ham rasvetkalar bor. 65 ming so'mdan ikkitali razmer olmoqchi bo'lganlarga. Keyin yana 46dan xuddi shuni 46dan 52 kechasi bor ekan, unisi 70 ming so'm ekan. 5 ming so'm o'rtasida farqi bo'lyapti. 65 ga 70. Ko'rinishi yaxshi, chiroyli. Tayi o'sha mana kilosh o'sha lasina materialdan qilingan. Hozir bundan futbolka ham qilishadi, hamma narsa qilinyapti. Material o'sha chidami yaxshi shekilli. Buni omon tikish bichish. Tikishni bilmadim, bichishcha qiyin bo'lsa kerak. Mana ko'rinishi zo'r. Hozir shularni qilyapmiz. Kimga ma'qul kelsa zakaz bersalar, aytgan joydangiz chiqarib beriladi. Rasvetka juda ko'p mana. Mana tomonda ham bor. Hozir buni yangi kalta, yangi uzuni bir xil narxa. Xohlaganini olishaveradi. Mana 65 ga 70 ming so'm bo'lyapti. Zakazni bersalaring chiqarib beriladi. Hozir mana bu yerda
mana narsalarimiz bu ularni hozir tanishtirib o'tamiz. Stanfel materiali juda yaxshi narsalar. Hozir ularni ham narxini aytib o'tamiz. Rahmat sizga. Mana tanishtirib o'tdik. Kimga ma'qul kelsa, kiyim materiali ham bitta hozir 2 xil bo'lyapti. Mana unisi xaba bilan jatka, jatka. Toza xaba, jatka xaba deyishyapti. Ikkalasi ham eng o'sha oliy sortlaridan ekan. Rasvetkalar bor, har xildan. Ko'rinishini bitta ko'rsatib o'tay. Mana tepasi yoqa, yengi uzun. Yonlari mana qangi, o'sha chiroyli. Takže anonsi ham xuddi shunaqa mana. Bir xil faqat yangi o'zining yangi kalta. Yangi mana mana qiyin qilingan, oddiy qilib. Shu 65 mingga 70 ming so'm bo'lyapti. Zakazni berarsiz, chiqarib beraman. Hozir yangilarni yana chiqaramiz, qolgan narsalarni. Xo'sh, endi havo juda issiq, men yondiraman deyapti. Xo'sh, endi mana ikki hozir narsalar shunday o'tay. Do'stlar, mana hozir ilingan holatini ko'rsatyapmiz. Endi shuni hozir pastga olamiz, pastdagi holatlarni ko'rsatamiz. Mana shular bilan tanishtirib o'tamiz. Bular razmerda standart. Necha yoshgacha, necha razmergacha tushadi bular? 48dan 52-chi razmergacha tushadi. Material shtanfel. Ko'rishlaringiz mumkin. Narxi ham juda yaxshi. 18 ming so'mdan standart olaverasizlar. Pachka narxi ko'p olganlarga mana shunaqa chiqarib berilyapti. Xo'sh, endi mana bitta mana gafresi bor ekan. Bu ham juda mana shuni bunday ko'rsatib yuboraman deb yo'q. Siz olmayman shuni, shunday qilaman. Mana buni gafri bor ekan. Bu cho'ziladi-da, bu juda katta cho'ziladi. Tayim naqangi yoyilib turadi, juda chiroyli. Bularimiz mana 25 ming so'mdan. Buni ham rasvetkalar har xil ranglardan bor, albatta bo'ladi. Qora. Ha, faqat qoramı? Ha, mana shuni rasvetkasi bor. Ha, endi mana unimiz qaranglar. Mana bu palasali lapsha, shim, katta 10 xil rasvetkasi bor. Keyin mana Singapurmi deyshti. Bu ham narxi bir xil ekan. 22 ming so'mdan ko'p olganlarga. Mana kengligini qaranglar, mana vashe keng bu. Vay be, bu nechinchi razmerga tushadi bu? Bu 54-56 ga ham tushadi. 54-56 gacha tushurgan. Mana katta, mana qo'lim 20 bo'lsa, bag'i necha santimetr bo'lyapti? Menimcha bir 35 ha, mana bir tomonini o'zi 35 bo'lyapti ekan. Shu holatda. Mana shu narsalarni 22 ming so'mdan olishlaring mumkin. Bo'yi 1 metr, to'liq 1 metr ekan. Bo'ylar to'liq 1 metr ekan. Endi mana ularimiz, mana buni rasvetkalari bor ekan. Bu stanok dedingizmi? Ha. Bu nechigacha tushadi bu endi? Bu ham 52 gacha tushadimi? 52 gacha tushadi. 52 gacha tushadi. Bu ham 1 metr ha bo'y? Ha, bu ham 1 metr qolgan. Ha. 1 metr to'liq qolgan ekan. Lekin bukilgan ag'rog'idan tashqari Xitoy stanog ekan. Singapur materiali Singapur. Narxi 28 ming so'm. Rasvetkalari juda ko'p. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Bundan tashqari yana boshqa ranglari bor. Endi mana detskilarimiz ham bor. Detskilarni ham ko'rsatib o'tamiz hozir. 28 ming so'm. Mana ularimiz 22 ming. Ag'i shtanfellar 18 ming so'mdan. Hozir mana detskini ko'rsatib o'tamiz. Detski ham juda chiroyli ekan mana. Detskini ko'rishlaringiz mumkin. Bu ham mana shu materialda mana iplarni qo'yib chiroyli qilib teshibdi. Juda chiroyli. Bu pachkada 2 ta. Pachkada 2 dona razmer, lekin o'sha 14-15 yoshgacha tushadi deyapti. 2 ta razmer ekan. 14-15 yoshgacha tushar ekan. Padraskovi razmerlar, topib bo'lmaydigan. Padraskovi hali topishga qiyin razmerlarda mana. Narxi ham juda yaxshi, 16 ming so'm. Rasvetka bor-a? Hozir rasvetkalar bor. Mana mana shularni ko'rsatib o'tdik. Kimga ma'qul kelsa, zakaz bersalaring aytgan joylarga chiqarib berib turadi. Zakazni bera olasizlar. Barchaga rahmat. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimiz yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishingiz uchun bizning kanalda Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan arzon va sifatli tovarlar ko'rsatib o'tamiz. O'rtoqlamachi Telegram guruhi o'tyapti. O'shanga ham obuna olib qo'yasizlar. Dono va obunaqda barcha narsalar bor. Talayk bos, kanalni qo'llab-quvvatlab yuborasizlar. Keyin do'stlar, hozir biz shu Lux sexidan hozir do'konlardamiz. Vaqti keladi, magazinlar o'sha sexlardan ham videolar qilamiz, xudo xolasa. Inshaalloh keyingi videolarda harakat qilamiz. Do'stlar, hozir ayol qizlarimiz uchun ballar, podraskov eng arzon paypoqdan eng qimmat paypoqgacha bor. O'sha yerdagi hozir narxlarni tanishtirib o'tamiz.
ekranda mana shunda nomerlari turibdi. O'shanga o'tib zakaz berish orasida 12 ta viloyatga dastavka bor. Biz hozir optim narxini aytamiz. Nima deydi? Volcross o'zlaringdan bo'ladi. Xohlasalaring kelinglar, hozir men ko'chadan tanishtirib o'taman. Har doim tanishtirib o'tamiz. Agar ko'rmagan obunachilarimiz bo'lsa, bemalol kelib xarid qilishlaring mumkin. İnşallah aytgan joylaringizga yetkazdirib beriladi. Hozir men tashqarida turibmiz. Bu tomonda mana bozorga kirish, svetoforda shunday burilsalaring, mana shu do'kon bo'ladi. Tepasida Lux deb yozib qo'yilgan. O tepasi ko'rinarmikan? Lux deb logotipi bor. O'zlari mana sexavingda o'zlari, bemo o'zlariga chiqishlari mumkin. Yoyma bozorini shunday yo'parasidagi mana shu bir dona paypoq do'kon mana shu. Ko'rib olinglar, bilib olinglar. Mana shu ukamizni Akbaxonda ishlari. Mana shu katta stol bor, shunday katta stolbani mana shu burchagidagi joy. Endi bu yerda mana qangi donali olmoqchi bo'lganlarga mana qilib beshgan. Buni ham 10 ming so'mga nechta beryapsiz? 4 ta. 10 ming so'mga 4 ta tanlab olishlaringiz mumkin mana shu yerdan. Xohlaganlaringcha farqi yo'q, 4 ta olasizlar. Sharoitlar zo'r. Dono olmoqchi bo'lganlar kelaverasizlar, optimga mana xohlasalaring kelinglar, savdo qilinglar, xohlasalaring mana juda ko'p olaman deganlar, xohlasalaring shekka, xohlasalaring sexdan borib gaplashib, amin bo'lib hamma narsaga olishlaring mumkin. Bo'lmasa hozir biz ichkariga kiramiz. Ichkarida hamma narsa bor ekan, bormi ettagilar? Hammasidan bor. Hammasidan bor. Hozir mana tashqarini ham bir ko'rsatib o'tyapmiz. Kelsalaring mana shu ukamizdan katta bo'lsa. Xo'sh, bismillah. Bo'lsam ichkaridan. Akbarxon. Assalomu alaykum avvalambor. Assalomu alaykum. Endi bizga asosan shu eng oxirgi narxlarni aytaverasiz. Yo'l kiralari o'zlaridan bo'ladi, buni aytib o'tdim. Xohlasa kelsin, shu narxda olib ketsin. Xohlasa zakaz bersin, o'sha narxda olsin. Olib borib berishadi. Yetkazib beriladi, pochta bor. Ko'p olaman deganlarga mashina, yuk mashinalari bor, ulardan jo'natiladi, muammo vobshe yo'q. Javob bo'lgani uchun paypoqqa faqat shu paypoqlarni chiqaramiz. Sababi ishonchli va sifatiga javob. Xohlaganlarga aytgan joylaringizga yetkazib beril. 12 ta viloyatga bor. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Rossiya degilar desalar, Rossiya degilarga obunachilarga ham yetkazib beriladi. Farqi yo'q. Bes problem. Ha, xudo xolasi. Jo'natib berishadi. Akbarxon endi juda cho'zi yotmaymiz. Shunaqa. Bir xil narxdagilar, mana shular bir xil narxda, masalan, mana shuncha, qanindan mana razmerga tushaveradi deb ketaveradi. Masalan, aka, buni piyatka deymiz, kalta paypoq, kovush paypoq. Mana shularda bir 3 xil turi bor. Aha. 3 xil yo 4 xil turi bor. Bular asosan 1800 so'm, bir ikki xili qimmat ip ishlatilganligini hisobiga 1900 so'm. 100 so'm farqi bor. 100 so'm farqi bor. Asosan shu 1800-1900 o'rtasida. Lekin nima deydi, qopga ko'p olinsa mana shu 100 so'm ham juda katta bilinadi. Chunki paypoqchilar o'zi bilaman. Hozirda endi men pachkaga misol 2000 so'm sotyapmiz. Biratuvli optim narxini aytib ketaveray. Qop narxini bo'ldi. Qop narxini. Chunki bizda ko'proq endi optimchilar rol o'ynaydi-ku bu yerda. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Pachkachilarga ham chiroyli qilib beramiz. Ko'p olinsa chiroyli narxlarda qilib beriladi. Hech kim xafa qilinmaydi, xudo xolasa. 1800 so'mdan bular. Ha. Xo'sh. Keyin tepadagi mana Lifila Gucci degan brend asosida ishlab chiqarilgan paypoqlarimiz o'rta kalta hisoblanadi bular. To'poqdan turadiganlar. O'zim ham shundan keyin mana bu brendlarimiz ko'chadan farqli. O'zim ishlab chiqarganligim haqida alohida belgisi bor. Ko'chadagilar misol 1.5 millikligi bor deyshadi optimchilar, 1600 so'mligi bor deyshadi. Xabi kam bo'ladi ushalardan. Sintetik ko'pligida emas, sintetika aka bular hammasi. Xitoy ipda chiqariladi. Faqat buni sifatida. Shalpaygan, keyin 38 yo 39 razmerdan og'iga o'tmaydigan bo'ladi ko'proq. Kiyuvchi qiynaladi bu holatda. Ha, tushunardim. Biz bu narsani ustida ishlab 41 dan 45 gacha bo'lgan razmerda ishlab chiqarganmiz. Shuning uchun bizda grammaji og'ir kelganligi uchun narximiz ozgina farqli o'laroq sifatiga javob beramiz bu narsani. Narximiz qancha endi? Mana shu qator boshidan oxirigacha bu brendlarimiz qopga, abiyomga 1800 so'mdan qilib berildi. 1800 so'm. Hozir bu ham 1800, bu ham 1800 deyapsiz. Tanlab hali 1800 so'mni xohlaganlarni olishaversa mana variantda. Pachkaga 2000 so'mdan misol shatta sotilyapti. 2000 so'mdan sotilyapti. Sotilyapti. Mana ularimiz-chi endi. Morskoylarimiz bor. Turkiya fason bilan tashdib bir xil. Sifati ham o'shanga boravera. Undan ham yaxshi. Vaqtikisi mana shu 3 ta luks brendimiz asosida ishlab chiqarilgan. O'rtadagisi mana unisi setka. Bu 2 ta yonidagilari bular Xabi aka-na bular ham.
5 setke. 5 setke, aha. Yok. Bana. Xabar değil mi? Xabar değil mi? Xitoy itte işler çıkarılgan. Bularımız 2,5 min sim satılı yaptı. Abiyomge ünlünüm geliştirip kıderler. Kıderler, böyle. Şunlarla. Kiyen ayollarge. Ayollardaki ne olsa, bir sizde köpürağı asalsın. Doğru mu? İras, sivetke, gülü, hammasa, her kılda mı? Hazır rengi, narkı bir kılını, şunu kursatı otağımız. Asalsın, aki köp narsanın narkını bir kıl kıptırıp, rasvetkesini başka kıyam biz. Bana şu, bana manşetten başlanadı. Ta ahire geçe bugün halatdaki tavarlarımız. Bunlar optimge 2000 simden. 2000 simden. Tabirli yap. Başı zor. Lekin eğer kopra derecede alınsa ondan hem sal otu veriş. İmkaniyatımız bor. Çünkü uzizi kolizde. Uzizi kolizde. Uşağına ayet botkiti yapız. Rasvetke lan kursatı botu yapız. Hazır ki 2000 simden deyilgen paypağlardı bana. Maştigila. Ha, mana oxiriga to'xtating aka, mana shu oxiridagi ikkita setkaligimiz. Bular 1800 so'mgacha tushirib beriladi. 1800 so'mgacha bu setkali hozirgi paytda ketadigan narsa. Mana pastga tushirsiz, yana ikki xil to'r xil rasvetga bor mundan. Mana shu. Mana shular 1800 so'mdan qilib berish imkoniyatimiz bor. 1800 so'mdan do'stlar, mana shu bomba qilib sotsalaring bo'laveradi. Keyin bag'i po'xlik, keyin mana misol kulakçalık, kulakça koyulgen, azgine kımmat, ipte işlengelliği sebepli bunlar azgine kımmat. Bunlar da hemasını kimin küsümden yaptım diye haber almış. İng, ahırgı naklana etçi yaptı. Başka çüştü varianti yok. Yo, biyom aka, atep. Ko'p abiyomga. Ha. Abiyomga olsalaring bor ekan. Masalan, abiyom deganda bir xilga odam optim olaman, ko'p olaman deydi. Bir qop, yarim qopdi ham ular shuna tushunchada deyishadi. Lekin bizga undan-da ko'p. Ha, 3-4 ming dollarlik olsalaring o'tib bersa xullas. Bitta Damas'ta, Isuzu'da deyilgan holatga yana ham kelishilaveradi. Kelishaveradi. Mana shular hammasi 2200 simdan abiyomga olaman. Mana shu abiyomga olaman deganlarga narxini yana o'tib beriladi. Mana shu ikkinchi qatorda hammasini hozir ko'rsatib o'tdim-ku, shularni. Endi mana morskoy женский пяткаларingiz ham bor, bularni ham ko'rsatib o'tamiz. Bu qorasini o'zi kim qanaqangi talabda xohlasa, ekan. Ranglilari ham bor. Buni talabga binoan qilib beriladi. Misol mana u ham bor mana. Rasvetka, qorasi xohishga. Endi bitta do'konda hamma inson har xil so'raydi. Kim anaqangi mana yurechaliklarimiz bor. Bu ko'p assortiment qilmaganmiz. Nimagaki hozirgi kunda bu narsani o'zi yetkazib berishlik jiddiy muammo bo'lganligi uchun assortimentimiz kamroq. Lekin o'sha hadavoy gullar, hadavoy gullar, hadavoy svetlar hammasi bor. Bor. Bularimiz necha bo'ladi, aka? Bular aka, mana u mana yurechaligimiz bu 1900 so'm. Hali aytib o'tganimdek 100 so'm farqli bo'lishi mumkin deb. Chunki jiddiy qimmat ib ishlatilgan holat bu oddiylarimiz hammasi qatori 1800 so'm ketaveradi. Bu ham, bu ham 1800. Ha, mana unisi bor. Mana bu endi do'konimizda boshqa brend asosida ishlab chiqarilgan tovarlar ham bor. Arzon, qimmat, o'rta miyoni. Ularda endi bu do'konda faqat o'zimiz yuk bilan to'ldira olmaganligimiz uchun boshqacha yuklar ham bor. Tozalar, arzon misol. O'zlaringni endi bular ham o'sha aqa borib, endi bitta narsa bordi, qani bir xilgina o'yladikki, hozir aqa borsam, joyiga borsam arzon olaman deyishi mumkin. Do'stlar, bu narsani sexga borsalaringiz ham shu narxda olasizlar. Bulardan olsalaringiz ham shu narxda olasizlar. Sababi tovar abmen degan narsa bor-da, o'zlarining tovarlari aqa, ularniki xuddi shunaqa, narxi bir xilda ketaveradi. Aqa-baqa ovora qilmaslik maqsadida. Ha, shu. Shunaqangi holatlar ham qilib qo'yganmiz. Bular endi aka hozir jicha qalinlik qiladi. Qalinlik qiladi bular. Kuzgi tovarlarimiz, bu 100% zarligimiz 3,5 ming so'mdan sotilyapti. Buni ham abyomga olinsa, kelishtirib chiroyli qilib berilaveradi. Bularimiz. Bularimiz 2,5 ming so'mdan. Bular hozirga. Hozirga bular. Yupqa. Bu iki xil fasonda chiqarilgan. Lowe bilan Miss Lux. Bunisi bu setkaligimiz. Setkali. Hanani setkasi ekan, masalan. Bu kartani uzun setkaligi, uzun. Buni 2200 so'mdan qilib beramiz. 2200 so'm. Abiyomga yana ham kelishtirib beraveramiz. Endi Akbarxon o'zingiz ishingiz. Endi detskilarimiz bor. Misol mana hozir bularni o'zidan qopdi. Arzon
işimiz bana şunlar hem. Nike 3-5 yaşlar geçişadı. Bunlarımız 1,5 bin sonunda. 1,5 bin sonunda. Yine hem geliştirip veriş imkanı yapımız. Manet'teki paypağlar izlem bu arayken. Şimdi hızlı kışı mümkün. Hani uşa etkenimiz. Vestal, Anjon'da işi. Hı hı. Brand ve paypağ. Hiçbirini ayıtı buluşuzum. Odatda asosan ko'proq 3,5 ming so'mdan biz pachkaga qo'yib qo'yganmiz. 3,5 ming so'm pachka. Optim oladiganlarga yana ham kelishtirib berilar. Bo'ldi. Do'stlar, mana shu yaxshi paypoqlar eng zo'r misol o'zlarniki biz asosan shunga qilganmiz. Oq kiyadiganlarga mana oqlar bor. Oqlar ham bor. Oqlarimiz nechi bilan ko'rxon nechi bilan? Oqlarimiz aka 2,5 ming so'mdan 3 ming so'mgacha bo'lgan. Buni ham o'z sezoni kelyapti deydi. Maytdim diskilarim. Agar mobodo qishkiga ishqvoz bo'lganlarga ham mana aka tepada qishkilarimiz ham bor. Buni abyomga ham qilib bera olamiz. Pachka ham qilib bera olamiz. Qishkilaringiz asosan necha puldan necha pulgacha? Qishkilarimiz aka 4000 so'mdan 12000 so'm, 13000 so'mgacha bo'lgan narxlar. 4000 so'mdan 13000 so'm. O'rtacha narxlari ko'proq ishlab chiqarilgan narxlari 5000 dan 6500 gacha. Asosiy narsani aytib o'tib ketay, hozir gapingizni bo'laman. Qarang. Do'stlar, qaranglar, hozir mana shu nomerga telefon qilasizlar, gruppani tashlab yuboring desalaring, gruppani tashlab yuborishlar, gruppada rasmi bilan, narxi bilan, qop narxlarida bor, bemalol zakaz bera olasizlar, xudo xolosa chiqarib berishadi. Hayotda mana donavoylari ham bor. Endi mana Podrasko kichkina, Podrasko. Bu kichkinachalarimiz aka 1,5 ming so'mdan, 1,5 ming so'mdan bular. Bu necha yosh, necha yoshga edi bu? Xo'p, bu 5 yoshdan 7 yoshgacha to'g'ri kelaveradi. 5 yosh, 7 yosh to'g'ri keladi. Plus minus bir bo'ladi baribir. Ha. Deydiki mana sapo deganlarimiz bor, buni o'zimiz yaqin ukamiz ishlab chiqarishadi. Postoyanniy o'zimiz tarqatamiz. Bularimizki asosan nihol bilan mana shu sapoda 2000 dan 2,5 minggacha. Yaxshi brend asosida ishlab chiqarildi. Mana shuni ayting narxini. 2000 so'm. 2000 so'm. O'zi o'rtalik narxini olibsiz-a. Chuqul nimasi ham 2000 so'm. Rasvetkalari bor. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Xo'sh, endi asosan o'zi hammasi eng arzon paypoqingiz qaysilari bor? Akbarxon yana birorta. Mana shular. O'zi hammasi aka arzon aytildi, chiroyli aytildi. Menimcha bundan bag'iga aka haligi odamlarni yo to'g'ri gapsiz. Haligi arzon paypoq deb so'rab qolishadi. Manoniz nechi bilmas shu? 3000 so'm. 3000 so'm ekan. O'zimiz o'zbek paxtada ishlab chiqardik. Bo'ldi, tushundim. Podrasko o'rasiz. Akbarxon o'zi asosan bunaqangi haligi o'zim ham doim shatdan olib kelaman. Nima demoqchi edim? Haligi juda latta paypoq bor-ku, juda arzimaydi. Unaqa paypoq chiqarishmaydi. Asosan sifatli ishlar. Sotgan odam, misol, klient qaytarib olib keladigan paypoqni shunaqangi do'stlar. Endi hozir mana videoni qildik. Ekranni qirog'ida nomer. Telefon qilasizlar, zakazni berasizlar, Telegram gruppalari bor. Ulanmasalaring kimga qancha kerak bo'lsa, misol, kelolmaydigan odamlar, menga sol 10 pachka, 20 pachka, 30 pachka desalaring, o'zlari chiqarib berib turishadi. Pullariga to'lovni oldin qilasizlar. Narsalarni yig'ib turib chiqarib yuborishadi. Borgandan keyin olasizlar, bo'ldi. Pastiyanni o'zi 2-3 yildan beri birga ishlayapmiz. Obunachilarimiz ham juda ko'p obunachilarimiz ishlashgan, kelib ham olib ketishgan. Hozir ham misol bemalol zakaz berishlari mumkin. Bundan tashqari paypoqlar, viberlar ko'p. Savdoni qilinglar. Hammasini, hammalaringni savdolaringa baraka bersin. Akbarxon, endi nomerni, vizitkadagi nomerni nima qilaveramizmi? Ha, aka. Vizitkadagi nomerni. Vizitkani bir bor ko'rsatamiz mana. Mana shu vizitkamiz Lux kelganlar olib ketinglar, bemalol olib olishlaringiz mumkin. Xo'sh, bunday qilib olsak, mana shu tiniq bo'larmikan. Sal xaroroq ko'rsatyapti. Mayli, aytib qo'yinglar, qaranglar, 90li 550 14 11. 11 14. Ha, 11 14. 97li 955 11 14. Mana shu nomerga telefon qilsalaring, aytgan joylaringa paypoq bez problem yetib boradi. Akbarxon, sizga ham rahmat. Endi yana safar nasib harakat qilamiz. Mabodo sexga boramiz, sexga ko'rsatib olamiz, xudo xolasa. Do'stlar, obunachilar yana ham nima bo'lsa, ishonch hosil. Bu hamma har xil o'yladi, lekin 100% o'zim javob beraman. Sex o'zlarini asosan hozir faqat o'zlarini ishlarini ko'rsatdik. Boshqa sexnikini ko'rsatdik, lekin asosan shu o'zlarini ishlar, chunki buni tayi bor, aytgan narsalarni chiqarib berishaveradi. O'shaning uchun shu narsalarni chiqardim. Akbarxon, sizga ham rahmat, sog' bo'lasiz. Zakazlar beraverasizlar do'stlar, nima deymiz? Zakazni beringlar, chiqarib beriladi. Ha. Har qanday xizmatga tayyormiz, xudo xolasa. Aytgan joylaringizga yetkazib beriladi. Agar ko'proq olinsa, manaqangi birdan emas, ikkidan emas olinib qolinsa, dostavkasini bepul qilib o'zlari ham yetkazib berishaveradi. Faqat mana shu vodiyga qilib turib, vodiy ichida. Ha, misol, Anjonga ham misol, raza ko'p olib qolsa, yetkazib berishaveradi, chunki
Şuna hangi narsalar uzun kurdum ki uzun bilen yetkizib berişdi. Dastavkasini bepul qilib menga olib berishdi. Barchaga rahmat, sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Bugungi videomiz mana Lux taypoqlaridan bo'ldi. Xudo xolasa zakazni bersizlar, aytgan joylarga yetkizib chiqarib berib turiladi. Bitta like bosib kanalni qo'llab-quvvatlayverasizlar do'stlar. Like'larning bizga pul olib kelmaydi. Like bossalaring ko'proq odamlar ko'radi, i kerakli insonlarga boradi. Kimdir paypoq arzon sex to'xtarib turgan bo'lsa, o'shalarga boradi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimiz yangi bo'lsangiz do'stlar, obuna bo'lish mumkin. Bizning kanalda Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan arzon va sifatli tovarlar sizlarga ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Hozir inshaalloh yaxshi narsalarimiz bor. Rasprodaj skidkaga tushgan do'stlar, mana shularimiz skidkada yuribdi. Mana unimiz skidkada turibdi va chiroyli narxda. Do'stlar, ekranning qirg'og'ida Telegram guruhimiz o'tyapti. O'shanga o'tib obuna olib qo'yinglar. Barcha narsalarni xuddi shu narsalar aytgan bo'lishingiz mumkin do'stlar. Mana narsalarimiz hozir skidkada turibdi. Xo'sh, 3 xil, 4 xil rasvetkasi bor. Xudo xolasi hozir chiroyli narxlarda hammasini sizlarga tanishtirib o'tamiz. Yana do'stlar, mana narsalarimiz Xitoy. Narxi ham super narxda. Toza Xitoyda narsasi. Arqalarni ham ko'ryapsizlar. Ulardan boshlaymiz. Mana shulardan boshlaylikmi? Ha, mayli. Bu safda like bosib kanalni qo'llab-quvvatlaysizlar. Telegram guruhiga obuna bo'lamiz. Zakazlar beraveramiz. Aytgan joylaringizga chiqarib berib turilaveradi do'stlar. Bo'lmasam biz videoni boshlaymiz. Videoni ko'rgandan keyin o'z fikrlaringizni do'stlar kommentariyada qoldirishlaringiz mumkin. Xo'sh, mana shulardan boshlasak. Ular Xitoyda o'ziniki, Samsung emas, Xitoyda o'zidan kelgan. Narxlari arzonga tushib qolgan aka. Hop, bularni bir boshdan mana tanda ketaylik aka. Mana tanda ketsimda chiqib ketamiz birular. Ha, bo'laveradi shunday aka. Mana ular endi Nike'lar aka, Nike. Bular materiali Xitoydan kelgan, o'zi shartta chiqqan aka. Terilgan aka shartta. Shartta Samsung ish. Sotuvda ham Samsung sotiladi. Buni qorasi, oranji bo'lsa mana seriyasi aka. Ha, mana uning asvetlari bor. Xo'p, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 xil assortiment. Xo'p, mana shu yerdan do'stlar, mana ko'ryapsizlar. Mana u ham shu boshqacha ekan. Bu ham boshqacha aka. Yana ochilmagan rasvetkalari ham bor. Ularda ham padozlari quyma aka, padozlari. Quyma padozlar. Ha, mana quyma ishtirok qilmaydi. Ichlariga bitmaydi, bektorga. Aha. Sammesning ish aka. Sammesning sotiladi. Bularda narxi aka. Xo'p, 70 mingdan edi, 60 ming so'm qilib qo'ydi aka. 60 ming so'mdan bo'ldi. 60 ming so'mdan bo'ldi aka. 10 ming so'm o'zi skidka bo'lyapti. O'zi pachkasidan do'stlar 50 ming so'm foydada qolyapsizlar. O'tgan safargi videolarimizda o'sha 70 ming deilgan, hozir mana 60 mingdan tanlab olishlaringiz mumkin mana shularni. 60 ming. Chiroyli narsalarda va narxlarda sizlarga qilib yetkazib beriladi inshaalloh. O'sha mega chegirmalar deydi, ketyapti. Foydalanib qolamiz. Arzon narsalar, arzon savdo kanalidan do'stlar. Xuddi shu narsani tepaga chiqsak, mana bu narsalar bor. Bularda ham padoji quyma. Bularda ham bir 4 xil, 5 xilidan bor. Mana bu yana bitta savolni berib ketaman sizga. Hozir eslasangiz, o'tgan safargi videolarimiz haligi 35 ming so'mlik krossovkalar reklama qildik. Bu undan emas ekan, bu padoji boshqa ekan, mana. Padoji boshqa. I bu yangi kelgan partiya ham ular 39-44 paketda edi. Bu yengilroq ekan. Bular yengilroq ham karobkada, sifati boshqa ekan bular. Padojiga ahamiyat berish bilalar. Mana buni ham padoji boshqacha. Nimalari ham keyin tiniq-tiniq urilgan ekan da. Pechati ham, rasvetkasi ham boshqacha. O'shanga narxi ham jichchaqligiga nisbatan jichcha boshqacharoq aka. Ularda narxi aka 45 ming so'm, siz obunachilaringizga 43 ming so'mdan qilib beradi. 43 ming so'mdan qilib beriladi. 43 ming so'mdan qilib beriladi. Bo'ldi. 43 ming so'mdan do'stlar, mana shular hammasi ketyapti. Mana rasvetkasini bir ko'rsatamiz. Screenshot qilasizlar do'stlar, mana shunday qilib ushlab turaman. Screenshot qilasizlar, belgilaysizlar, mana chekadagi ekran qirg'og'idagi nomerga jo'natasizlar. Xuddi shuni topib beriladi mana. Bo'ldi. 43 ming so'mdan. Xo'sh, endi tepa Xitoyga keldik. Ha, bular Xitoyniki aka. Bu toza Xitoy. Bular Xitoyda o'ziniki, Xitoyda sotiladi aka. Buni ham bir 7 xil, 8 xil rasvetkasi bor. Telegram guruhida ko'raveringlar. Xo'p. Bularda aka narxi 55 ming so'mdan. Aha. Mana shunday ketgan. Hozir bir 7 xili bor. Bu hozir Xitoyda narxi 55 ming so'm deyapsiz. Nima deydi? Bu boshqa narx bo'lganmi o'zi? Ha, bu aka oldinlari qimmat bo'lgan. Prostanda bo'shatishga beryapti aka. Lekin sezoni hali bor. Sinetlari tanlanib qolmagan. Misol, mana uni o'zidan qolgan emasdi. Buni ham misol assortimenti mana seri, bejivi, qora desa qora. Aha, tushunadi. Uchalasidan ham qilib beriladi. Mana uchtasi bor. Bemalol 55 ming so'mdan mana olib foydalanishlaringiz mumkin. Mana 1 2 3. Razmer do'stlar 36 dan 40 gacha. Yo'q, bular Xitoydagi aka 39-43 bo'ladi. Ha, 39-43. 39-44 bo'ladi. Mana ular bormi, mana ular? Mana ular 40-44 bo'ladi. Pachkada 6 talik. Yo'q, bu 5 talik. 5 talik. 40-44. Mana ulari aka 40-45 bo'ladi, 6 ta bo'ladi Nike'lar. O'zi hali so'rasa aytamiz guruhda. Bo'ldi, qop. Bu ham 6 talik-a.
Bu ham 6 talik ham bor, 5 talik ham. 5 talik ham bor. Bo'ldi, telefon qilib chiqish o'radi, ani gaplashimizdan. Mana narsalar. Mana mega skidkalar bor, bomba skidkalar, aka. Bular ham aka podojlari mana ipsiz so'raganga hozir asl hali udobni bo'lib ketdi ipsiz narsaga qulayligi uchun. Kiyib ichishga. Kiyib ichishga udobni podojini mana qayirib turib, yana o'zini holatiga kelaveradi. Kile emas, podoji quyilgan narsa. Zo'r ekan mana. Narxi ham shu skidkada aka, narxi 38 ming so'mdan. 38 ming so'mdan do'stlar, obunachilar foydalanamiz. Mana bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, mana shu to'rtta mana ko'rishlaringiz mumkin. Screenshot qilamiz do'stlar, tashlab zakazni beraveramiz. Endi mana uni aka, bu Xitoyda o'ziniki, bu tepadagilar Samsung. Mana Xitoyda o'ziniki, shu svetini o'zidan qolgan 35 ming ham beraveramiz. Bo'ldi. Do'stlar, mana shu Xitoydagi ekan bu. Ammo ashi chotki narsa ekan, yengilgina. Biz balot svet yaxshi ketadi o'zi xadovoy, lekin shuni o'zidan qopdi, buni ko'proq ekan bundan. O'shani hisobiga 35 ming so'mdan. Pachkamizda nechta bo'ladi mana shu? 6 ta. 6 ta pachkada. 35 ming so'mdan do'stlar, mana shunimiz. Keyin aka, mana bosh detskilarimiz ekan, Padraskoymi? Detskilar xadojlari quyma aka. Aha. Xadoj ko'chmaydi. Xadoj ko'chmaydi. O'zimizda chiqyapti aka. Buni ham bir 6 qili turi bor, mana podojni qayiraverlar, ish bola qilmaydi bu ham aka. Buni ham aka narxlari tushib ketdi. Buni ham narxini aka oldin 35-34 sotib turardik. 32 mingdan qilib beraveramiz. 32 ming so'mdan bo'ldi do'stlar, zakazni beraveramiz. Xudo xolasa chiroyli narxlarda sizlarga yetkazib beriladi. Mana bular razmeri 30-34 pachkada 5 ta. 30-34 pachkada 5 dona bo'ladi. Keyin aka mana bunaqangi yupadan olsangiz bombali qardorgir narsalar bor ekan. Narxlar вообще zo'r donada ham, misol o'zimiz ham to'g'risi 100 ming 120 mingdan kinetlar olyapti. Maza qilib kiyadigan, buni ham podoji quyma aka. Keyin svetlari ham bir 15 xil sveti bor aka. Razmeri 39 dan 44gacha. O'tgan safargi videolarimizda adashmasam bir 80 ming, 85 ming dedi. 80 ming so'mda, 80 ming so'mda hozir zavodda aksiya qilib aka narxini tushirib yubordi aka. Ularni narxlari aka 65 mingdan. 65 ming so'mdan 15 ming so'mdan bir donasidan skidkadan bo'lyapti do'stlar. Bir pachkadan anchagina bo'lib qoladi. 65 ming. Yaxshigina narx bo'ladi. 65 ming so'mdan mana foydalanishlaringiz mumkin olib, 40-44 ming bu ham. 39-44 do'stlar, pachkada 6 dona bo'ladi. Zakazni bera olasizlar, xudo xolasa chiqarib beriladi. Mana shunday qilib turamiz, screenshot qilib olasizlar. Mana qaysi birdan ma'qul kelsa, galichkani shunday qo'yasizlarda, ekranni qirg'og'idagi nomerga jo'natsalaring, inshaalloh yetkazib beriladi. 12 ta viloyatga bor dastlab. Tepaga chiqamiz, aka. Tepadagilar hammasi Xitoy. Xitoy. Hammasi Xitoy mana, aka. Ham setkali aka, ham Xitoydiki. O'zi yozda ham kiyiladigan narsa ekan bu. Ularda narxi aka, mana buni ham bir 2-3 xil rasvetkazi, shu modelda o'zi. Bular ham o'shalar. Ularda narxi ham aka arzon, 60 mingdan. 60 ming so'mdan beriladi. Xitoydiki. Pachkaga, pachka narxini aytyapsiz hozir, 60 ming so'mdan bemalol. Yengil ekan abi. Yengil aka. 60 ming so'mdan. Qo'sh razmerni aytdingmi uni? Razmer aka 39-44. 39-44 pachkada 6 talik bo'ladi. Zakazni bera olasizlar. Bu mana shu. Endi mana ularimiz qoldi. Mana ular bor. Mana shular ham bangatik yozibdi. Naqshat ekan abi. Chiroyli narsalar aka, mana rasvetkalar aka. Mana ular. Bularda ham materiali Xitoydan kelgan, shatta chiqqan. Qo'qonda o'zida chiqadi aka, zavodi boshqa joyda emas. Qo'qonda o'zida quyilyapti. Zagatopkalari Xitoydan kelgan. Xitoydan keladi. Bularni narxi aka 79 ming. 79 ming so'mdan bo'lyapti. Pachkaga narxi do'stlar. Qo'sh pachkamizda nechta bo'ladi bu? 6 talik pachka. 39-44 do'stlar, mana ko'rishlaringiz mumkin. Mashina zo'r chotgan narsa. Qo'qonda o'zi, o'sha Zagatopkalar Xitoydan o'zimizda yig'ilyapti ekan mana shular. 79 ming so'm dedingiz-a? Adashmasam 79 ming so'm. Do'stlar, barcha narsani ko'rsatib o'tdi sizlarga. Ma'qul kelsa zakaz bera olasizlar. Tapchikalarni aytib ketinglar. Chunki buni mana bu narsani ham ko'p kishi kiyadi-da, chunki bu o'zimga ham yoqadi. Yengil narsa, zo'r narsa. Bular Xitoymi o'zimizniki? Mana ular Xitoy, original, yaxshi ishlar, qimmatroq ishlar, toza ishlar aka. Endi arzon tapchikalarni ham hozir ustam. Bozorroq ishlar aka, bularni narxi 75 ming. 75 mingdan toza, o'zimiz donaga ham misol 100 ming, 120 ming sotilyapti-da bozorda. Вообще yengil narsa, o'zi kattasi ham bilinib turibdi aka. Bu endi o'zimizni ish aka. O'zimizni ish 65 ming. Buni ham svetlari bor aka. 65 ming so'm bu. Pachkada pachkada 5 ta. 5 talik. 5 ta. Bu 6 ta. Bu 6 talik Xitoydagi. Bu 75 ming so'm. Mana bunaqangi arzonlari ham bor. 5 ming.
Ha, açılmagan 25 ming so'mdan ekan mana shular. Pachkada 6 tali ekan 25 ming so'm ekan mana shu kelin. Xo'sh. Hurmatli obunachilar, biz hamma narsani ko'rsatib o'tdik, tanishtirib, ma'qul kelsa zagazni bera olamiz. Xudo xolasa chiroyli narxda sizlarga yetkazib beriladi. 35 ming so'mdan bular. Bularni adashmasam 38 deyshti. Ha, 38 ming so'm. 55 ming so'mdan Xitoylar. Ben ularda adashmasam 38 deyishdim, kim 40 deyishdimi? Ya 43 deyishdi adashmasam. Mana olib foydalanishlaringizni barchasini hammasini narxini aytdik, razmerini aytdik, ma'qulga siz zakaz bera olasizlar. Inshaalloh 12 ta viloyatga yetkazib beriladi. Yo'l kurosi faqat dostavkasi o'zlaringdan bo'ladi yo'l kurosi. Aytgan joylarga chiqarib beriladi. Do'stlar, bitta like bosamiz. Kanalni qo'llaymiz. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimiz yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Biz kanalda Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan eng arzon va sifatli tovarlarni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Do'stlar, hozir juda arzon narsalar ko'rsatyapmiz. Futbolka shortchilar, bu 2-4 yoshmi? 3 yosh, 5 yosh. 3 yosh, 5 yoshdagi razmeri. Material ham nelar, mana shu boshqacha material. Men o'zim birinchi marta ko'rdim. I yupqagina. Mana shu yozgi narsa. Narxi ham juda zo'r. Mana shular hammasi. Mana ko'ryapsizlar. Hamma gullar har xilda mana. Lekin narxi bir xil hammasini. Do'stlar, Telegram guruhiga obuna bo'linglar. Ekran qirovida o'tyapti. Dono va obunachilar barcha narsa xarid qilsa, bitta like bosib bizni qo'llab yuborasizlar do'stlar. Qaranglar, hammasi narxi bir xil. Anaqda musiqa ham aytishyapti. Kech bo'lganda ijod kelyapti shekilli. Gullarni ko'ryapsizlar, hammasi har xil. Mana. Narx hammasi bir xil. 13 ming so'mdan standart. 13 ming so'mdan olaverasizlar bemalol, behajolat. Zakaz bersalar, aytgan joylarga chiqarib beriladi. Razmerda 2 dona razmer, 3 yosh, 5 yosh. Hozir yana boshqa narsalar bor, men davomiga qo'shib ketamiz. Mana do'stlar, bemalol zakazni bera olasizlar. Do'stlar, mana shunaqangi ayiqchalarimiz bor, keyin sumkachalar va shu arzon. Zo'r narxlari. Sumkacha, hatto bitta ochiladi, bu ham ishlab chiqarishning ayiqchasi bor. Rasetkasi hammasi har xil. Narxi ham zo'r. 11 ming so'mdan tanlab olasizlar, faqat optimga ko'p oladiganlar uchun. Bundan ko'rsatib o'tib ketyapti sozlarini. Do'stlar, keyin hozir yana bitta kichkina mayda-mayda qo'ynichalarimiz bor. Rasetkalar. 10-ta shekilli shunday ovora shekilli. Qatayap o'sha, buni qizila bilan shunisini olib ko'rsatib o'ramiz. Boshqa ranglari ham bor ekan-ku. Mana qo'ynichani ko'ringlar. Mana shu. Bu aka necha yoshga tushadi? 1.5 yosh, 1 yosh. 1 yosh, 1.5 yosh, 2 yoshgacha tushar ekan. Ash yasallarsa ekan. Narxi ham zo'rgina ekan, 13 ming so'm ekan atigi. Mana shu zo'r narxlarda. Mana ham bitta qizilini ko'rsataylar. Ayyo. Mana qizilchasini ko'ringlar. Ash. Qizchalar yomon kiyib olsa buni shlyapachalar bilan yomon tursa kerak aka. Aman shu mayda narsaga shunchalik bezaydi beribsizlar. 13 ming so'm atigi. Mana shu narxi zo'r. Oqi ham bormikan? Oqi ham bor ekan. Ashi zo'r narsa ekan dami. Oqini ko'ringlar. Iloji boricha kech. O'zi bozor jamna bo'lgan yo'q-u, lekin olyapmiz. 13 ming so'm do'stlar mana shular. 1.5 yosh, 1 yosh, 1.5 yoshgacha tushirar menimcha. 13 ming so'm narziydi. Zo'r. Hozir yana bitta narsalarni ko'rsatamiz. Bulardan narxini aytdik 11 ming so'm. Aka 5 ta olyapti. Keyin mana shu ishtonchalar ham bor ekan. Menimcha bu 1 yoshgacha shekilli-a. 1 yoshgacha mancha tushadi, 1.5 yoshgacha sal kichikroq, 1 yoshgacha do'raylik. 4.5 ming so'mdan. Material ham xaba zo'r. Olaverasizlar bemalol. Do'stlar, keyin mana bir ishachalarimiz, bu shortikchalarimiz. Shu bomba qilib chiqarilgan ekan. Asosan detskisini qilyapmiz bunga. Rasvetkasi rasa ko'p bo'ldi. Mana shu ko'p rasvetkasi. Ko'rishlar mumkin. Bitta o'g'illarga ham, qizlarga ham bor. Mana shunday qilib ko'rsatay. Akalarimiz kinnoylarimiz chiqib qolishmasin, shuning uchun. Mana shunday qilib olyapmiz. Narx hammasiniki standart bir xil. 13 ming so'mdan tanlab olasizlar bularni ham. Mana shu bomba narxlarda bo'lyapti bunisi. Shunday qilib bitta rasmga olsak,
üstüye kopyamız. Buruşlarım yapıyorum. Her şey zor narx. Standart 13 bin som. İki ulanı koruyla. Ki bunu razmer ne etmeli ki? Bu standart. Standart. 3 yaş 4 yaş. 3 yaş 4 yaş ki çoğu radı. Uzu bu manikene şu 3-4 yaşta manikene. 5 yaşlı manikene uzu bu. 5 yaş ama eğer standart razmer de bulsa böyle çoğarken. 3 yaştan 5 yaş geçe çoğarken. Bunlarımızdan şuna kıyken. Bu azı küçükler razmer. Ha. 6 7 yaş geçiyor. 6 7 yaş geçiyor. Ne işte pek kaç ki? 2 tane razmer. 2 tane razmer bulardı. Çöntelerde bana şu küçük toylar kula sığadı kan çöntece lak pişti. Her şey babla pişti ama. Hani erim metkel gengi hem başka çeşit var hani. Bunu rastgele var. Her kıl bana. Bunu kız bela gem, oğ bela gem var. Ben öyle amsa asasa hamasa kızçalarımız gibi bana. Bitti yakından görseteyle bunu çöntege yok. Bize verilgen. Lekin metlerini bir germaşka kılıp çırayla kılıp dikilgen. Metler üstünden hem bir çakta yurguzup çıkışken eken bu her kim hem yurguz olmadı mı neyken tez rabosunu tak tak uğradı leken sizler işlerin sıfatı hem zor hana dostlar tek azı bir orasla çıkarı bir oram saytken ceylayın ki çırayla naklardı varca gel Ahmet sağ ol ile salamat da like var assalamu aleyküm aziz dostlar aziz abunatçılar dostlar ben şimdi Mursk kitap çıkarlar ki kildi okudu olasa bunlar yakışı uzunmuzu kokandı işler çıkar şu dostlar. Nima dedi? Morskoy bo'yicha vaqti chempion to'g'risi. Morskoyda OBF terli mana mahsulotlari vaqti to'g'risini aytsam chempion. Do'stlar, endi mana shu narsalarni narxlarni hozir tanishtirib o'tamiz. Asosan tapchika, basanochkalar bor. Narxlarni aytamiz. Do'stlar, ekran qirg'og'ida Telegram guruhimiz o'tyapti. O'shanga ham o'tib obuna bo'lsalaring, dona va optim narxda barcha narsalarni xarid qilishlaring mumkin. Mana qanday vaqti zo'r narsalar. Akalarimiz o'zlari chiqarishadi. Hammasi teri. Zamış, ben şuna hangi arsala dostlar, bana bana like koruyla. Magazinde korkmazsan satarsalar, ondan taşkarı bunu padajını koruyla, bunu padaj kanaka yumuşak bana. Koruyla aslan, bayağı şey yumuşak padaj. Mazak alıp kiyleydik. İyi, faydalan sizden böyle ki kilin, kiyleydik onlarsa. Hoş bulmasam, narkı razmeri bile tanıştır bu torağımız. Makul ki seyirkiranı kırgadan, onları DML oldu, sekiz bir orasla dostlar. Bu musun, ben şunlardan mı şunlarımız mı? Başlıyorum. Hoş. Asosan teri ha bunlar ha? Bunlar da bana üst teri böyle. Tayyip kurutup geldi yani bana. Kuymanım öyle. Başta. Bunu vücuda yumuşak. Bir şey yumuşak iken. Şimdi bitti bükülak korsatı var. Neyse ne? Tamam. Hani o kadar da yumuşak iken dostlar benim. Her şey yumuşak narsı iken. İlgen de yumuşak duradı. O zaman kuruttur panzer. Bir başkaça. Başka bir tanesini kiyip uzun korsatayım mı ki? Yani ayakta duruşu yani. Uzun korsatayım panzer. Şu an sizden her şey yumuşak kurşuna yokuşuyordu. Hoş bularımızı razmiyar kanal bölü yaptın mı? Razmiyarları 40'tan 40'tır geçe bölerdi. 40'tan 40'tır geçe bölerdi. 40'tır kuran bölerdi. Aha. Şunu aldı. Hoş. Razmiyarı cevap çok hakkım edeyim. 5 tane bölerdi bular. 5 tane gel. 5 tane bölerdi. Rasvet gelse gülleri bir kılakın. Gülleri bir kılakın. Bular diyeyim her kılı bölerdi. Meytlerim bana zamışlı bakı tiyeri. Hani öyle zamış eken. Şu bagajı kurunurken bugün. Hoş bularımızın narkı hemen standart hiç bir bölü. 75.000 ile standart değil mi? Talla böyle uğraşlar mı? Öyle zahmıştı ki. Şu bagat kurunlar. Benim alır faydalanışları mümkün. Razmiyar 40-40 oldu dize. Razmiyar 39 43. İyi 40-40 oldu bu arayken. Şu zekaz bir salarıyım. Şu an karar çıkarı verildi oradan. Bunu yumuşaklığını. Benim. Hep şey yumuşak iken. Mazda. Padojiye mi çiğe yumuşak iken de. Ali ki uzun Xitoy, İtalya, Pitalya uzun kere bu mekabdu uzun siler domuzsun. Zor narsalar iken. Hoş. Razmiyen et. Yendi dostlar ben et deyem bol. Dostlar yendi manolarga. Manolarga utamız. Bunlar da tayyem teri iken. Bana. Bana velikan iken bu. Velikan olmak için bu gelin bana çıkı orasılar. Tayyem teri, suyem teri. Onlusu teri dostlar. Bakışı zor. Razmiyerde İkide bulamadık. Razmiyeri ikide bulamadık. 45 46 iken. Razmiyeri kodda ayağlı akalarımız gibi. İkisi zor. Ben ona kadar yani. Bu bana basana çıkıyorum buladı bu. Tam çıkıyor basana çıkıyor bulu oradı bana. Ben zor. 100 faiz kiyordu bulu. Yoğunlar çıkıp çıkılınadı bu. Bu 3 yıl ile var. Git dur yani. Bunlar da bu işler. Hoş. Bularımızı manolarımız ki. Bunlardan ne yaptı ne buluyor? Bunlar ne yaptı yani?
Canon bilen bir sene 75 milyon. Modeller uzgaradı, şuları başlatı çıkardı. Manolarımız 76 milyon. Bunların 5 TL razmeri. Bunların 5 TL. Kırktır geçe bulardı. Modeller kursetsiz. Hangi para, hangi modeller bulardı. Yani renkleri hemen, bunu başka renkleri var. Doğru. Bunu yapın, nakı kuduşun adı şey yaptı. 75 milyon, 76 milyon. Şimdi kalanımız bana tarla kurup oval orası. Bunu velikanlarımız kanağı buluyordu. Velikanlarımız bir dostlar bana. Bu velikan razmir. Cüde kodda. Razmir'de iki tane buluyordu. Bir emel olup hünye faydalan orası. Tere maksulatı. Tozla tere. Bu velikan 90 milyon. 90 milyon. Bir emel olup faydalan orası. İki tane buluyordu. İşte rast etkileri bu. Manoları mantık şundan çekildi. Yani bunlardan bu. Kuruşlarımız. Dostlar ağzı başkalarından kursatalımız hareket kılıp. Bemalol foydalanishlari mumkin. Barchaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Donnasini o'zi yig'ishtirib turgan foydalarda kelib qoldim. Lekin harakat qilib, nima qila olvoldim mana. Aka rahmat, sog' bo'lasiz. Xo'sh, endi mana ularni ko'rsatyapmiz. Keyingilari o'z akalarimiz hamma joyni yig'ishtirib ketishyapti ekan. Mana modelni ko'ringlarchi. Mashina dahshat bo'lib turibman. Razmerlari qanaqa ekan? 39-43, 40-44 ga tushirarkan. Buni ham tayyib, ancha yumshoq ekan mana tayyib, ko'ryapsizmi? Taza qilib kiyiladigan. Ko'rinishni ko'ringlar. Toza teri mahsulot bu. Mana masalan chiqadi. Ko'rishlaringiz mumkin, mana shu zo'r chotgan narsalar. Hozir ulardan tanishtiramiz. Ularimiz narxi qanaqa bo'lyapti? Bu ham toza teridan, sponni teri bo'ladi buni. Bunday tapshiq og'lamaganlar qarishib ketadiganlar, mana shu zo'r narsa basana chiqib. Basana chiqib o'zi zo'r narsa mana. Ha, yozdagi tilovlar. Mana ham zo'r model bo'libdi. O'sha chot. Ularimiz narxi qanaqa bo'lyapti? 120 ming, 5 tali. 120 ming so'mdan 5 tali. Bachka. Agar ko'proq olaman deb qolsa, kelishimdan-da. Bo'ldi, do'stlar, mana zakazni bera olasizlar. Mana tapchikalarni ham ko'rsatib olaylikmi? Mana shu 5-6 xil bo'lsa ham mana. Mana tapchika bular ham teri ekan. Tayyor su teri shekilli ham ekan. Hamma joy teri ekan. Maklagini rad yopishtirgan. Ammo nasi? Haligi yuk borligi ham bilinmaydi qo'lingizga biror narsa ishlab turganingizda. Mana shu chotki narsa. Mana 3 xili rasvetkasi. Ranglarim deb qilsak mana shu mumkin bo'lar. Bularımız qanchadan? 75 ming. Bular ham 75 ming so'm bo'ladi. Ha, do'stlar, toza teri narsalar, xudo xolasa bemalol zakaz bera olasizlar. Chiroyli qilib chiqarib beriladi. Agar ko'proq olaman deganga yana o'tib berilar ekan. Barchaga rahmat do'stlar, ammo mana shu narsani kiyiksiz ham, olsangiz ham o'zimga ma'qul keldi mana bunday ko'rsatdim. Sotgani ham zo'r ekan, vabshe zo'r sotgan narsa ekan. Do'stlar, hamma narsani ko'rsatib o'tdik. Bitta chiroyli qilib like bosib ko'rsin, kanalni qo'llab-quvvatlab olasizlar. Hozir yana bitta narsalar bor, shularni ham chiqaramiz. Morskoy degan obunachilarimizga mana morskoylar ko'rsatyapmiz. Toza koji, toza terilardan. Zakazlar bera olasizlar bemalol do'stlar. Barchaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsiz do'stlar. Kanalimiz yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Biz kanalda Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan do'stlar. Bunaqangi chiroyli ko'ynachalar bor. Yaxshi boring aka. Dolar sular ko'rsatib o'tamiz. Kimga ma'qul kelsa zakaz bera olasizlar. Telegramga qo'yilmagan narsalarni yana YouTubega video qilib qo'yyapmiz. Abion mashin zo'r qopdi. Hammaga yetadi. Zakaz bersalar ham bo'ldi. Material nima edi buni? Singapur materiali. Necha yosh, necha yoshga tushadi? 3-sinf. 3-sinf standart. 3-sinf standart. Narxi do'stlar, mana 35 ming bo'lyapti. Material o'sha Singapur deyishlar ishmasin. Men aytdim, nima har xil ketaveradi bu, o'chmaydigan narsa, rasvetkalari bor har xildan. Hamma rasvetkasidan bor. Atlarga jemchuk urilgan ekan, mana ko'ryapsizlar, juda chiroq, sifati zo'r narsada. Narxi 35 ming so'm, zakazni bera olasizlar xudo xolasa. Endi hozir mana ularni ko'rsatib o'tamiz mana. Mana bu material nima edi? İzmir ha. Mana ularimiz Singapur 1 sinfga tushar ekan bu. Taylari ham juda sifati yaxshi. Bunimiz 30 ming so'mdan ekan. Buni ham rasvetkasi mana bor. Juda chiroyli.
ko'rishlaringiz mumkin. Juda chiroyli ranglari bir-biridan go'zal. Etiki u ham o'sha chotki behijolat. Nima qilib olmaydigan narsa. Endi do'stlar, mana ularni ko'rsatyapmiz. Bular ham zo'r narsa ekan. Do'stlar, endi mana ularni ko'rsatib o'tamiz. Bu ularimiz 2. Bu ham Singapur material? Izmir. Izmir. Aytlaring juda chiroyli bo'lgan. Izmir ekan material. Izmir ekan. Bir nechinchi sinf, nechinchi sinfga tushsa? 4 yosh standart. 4 yosh standartga 4 yosh. Buni birinchi sinf. Hozir bitta so'rayman. Mana u ham shunaqami? Mana unimiz 4 yosh ekan. Bunisi yaxshi. Mana mana unimizdan bor ekan. Bunimiz 25 ming so'mdan do'stlar. Mana unimiz bu ham 25 ming so'm. Ko'rishlaringiz mumkin. Rasvetkalar juda ko'p. Sifati zo'r ammo zo'r narsalar ekan. Mana necha yosh deyishdi? Shu rangmi faqat? 5 yaş 6 yaş. Mana ular 5 yaş 6 yaş ekan bu. Bu Izmir ha bu ha materiallar. Material mana qarang. Sallığı Izmir bo'ladi. Izmir. İdir bidir Singapur. Singapur. Izmirga Singapur ekan. Mana shular. Zo'r narsalar narxi. Narxi ham zo'r, rasvetki ham rasa ko'p ekan ha. Bemor ko'rishlaringiz mumkin buni. 25 ming so'm ekan bu ham. Buni ham ko'rishlaringiz mumkin. Menularimiz bor. Mana ularimiz 23 ming so'mdan bo'lyapti. Bu necha yosh, necha yoshga tushadi? 4 yoshga tushadi. Mana hammasi rasvetkami shu? Mana shuni ranglari. Mana shuni shuni ranglari ekan, mana 23 ming so'mdan bemal tanlab olasizlar, xudo xolasa. Zakazlar bera olasizlar. Endi mana ularimiz bor. Bu necha yosh, necha yoshga tushadi bu? Mana necha yosh, necha yoshga tushadi bu? Birinchi sinfga bemalol. Birinchi sinfga tushar ekan 28 ming so'mdan mana shular ekan mana. Birinchi sinfga tushar ekan. Gullari ham zo'r, tanaqadan mana shuni tay ekan bu. Buni manisiga moslangan ekan. Mana mana ularimiz bor ekan, keyin ularimiz ham shu 25 ming so'm. Bundan ham bitta bo'lar pochkada. Zakaz berasizlar, rasvetka rasa ko'p, endi hali nima qilib yotmadi. Juda zo'r. Mana ularimiz ham mana bor ekan baxta. Mana necha yosh, necha yosh? Shu yubka chiqadi. Ha, 2 yosh 3 yosh shorti ekan bu yubka debman, shorti ekan. Ularimiz ham shu 25 ming so'mdan mana ko'rishlaring mumkin. Hamma rasvetka bor, xudolar chiqarib berilaveradi. Nima kerak bo'lsa, zakazni bersalaringiz chiqarib berilaveradi. Juda ko'p tovarlar. Inshaalloh aytgan joyingizga yetkazib beriladi. Zakazlar bera olasizlar bemalol. Barchaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'ling. Rahmat aka. Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan do'stlar. Arzon va sifatli narsalar ko'rsatib o'tamiz. Do'stlar, mana qanday chiroyli narsalar bor, ko'ynacha, upakovkasini ham ko'ringlar, vashin dahshat. Ekranni qarab olib Telegram guruhimiz o'tyapti, o'shanga o'tib obuna bo'lib qo'ysalar, endi ona olib qo'ymoqda barcha narsalarni xarid qilishlaringiz mumkin. Inshaalloh aytgan joylarga chiqarib beramiz. Xudo xolasa do'stlar, mana yangiliklar. Bu ko'ynagimizni aka necha xil rasvetkasi bor ekan, nechta chiqaring? 7 xil rasvetkasi bor, bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Materiali menimcha bambuk bo'lsa kerak ekan. Bambuk material. Material har xil o'zgaraveradi. Yana uzorlari qo'yilgan, gulchalari bor, tiniq chotka qilib tikilgan. Xullas, sifati zo'r narsalar do'stlar. Endi mana bu futbolka shortichalarimiz bor. Tayi bambuk, tepasi qana material, lakra. Tepasi lakra. Endi mana bu qirg'oqlari bayka qilingan, o'sha uzoq kiyiladigan narsa. Sotsalar ham yaxshi, chiroyli upakovkasi ham o'sha chotka narsa ekan. Kattaroq qilib olamiz. Ma'qul kelsa zakaz beraverasiz. Narxi ham juda yaxshi, cho'ntak bor. Optimga oladigan narxda. Mana ularimiz 10 ming so'mdan bo'lyapti. Mana ko'ynachalar. Mana ularimiz 13 ming so'mdan. Zakazni bersalaring, aytgan joylarga chiqarib yetkazaveramiz. Xudo xolasa. Do'stlar, keyin mana yaktigimiz bor. Yaktigimiz optimga ko'p oladiganlar uchun 9 ming so'mdan bo'lyapti. Ekranda o'zimni nomeram bo'ladi. Telefon qilsalaring zakazni chiqarib berib turaveramiz, xudo xolasa. Chiroyli narxlarda qilib keyin. Do'stlar, mana bu narsalarimiz bor mana paypoqchalardan. Zo'r, tashi zo'r. Sifati ham zo'r, chotki narsalar. Bularda mana toshli toshsizi bor. Standart hammasi 2,5 ming so'mdan bemalol savdoni qilishlaringiz mumkin. Har xil ranglardan bor, xudo xolasa. Mana paypoqlar ko'rsatdik buni. Endi doppi menimcha hammada bor shekilli, hamma joyda. Doppini narxini aytmaymiz. Doppilar necha pullan beryapsiz o'zi? Doppilarimiz narxi do'stlar 2,5 ming so'mdan ko'p olganga. Zo'r. Mana hammasi bir xil narxda.
3 yarım ming so'mdan bemalol tanlab olishlaringiz mumkin. Inshaalloh chiroyli narxlarda chiqarib beriladi. Zakaz bersalaringiz bo'ldi. Aytgan joylarga yetkazib, chiroyli narxlarda yetkazib beriladi. Mana do'stlar, yangiliklar ko'rsatdi. Ma'qul kelsa zakaz berasiz, ekranda nomer. Aytgan joylarga xudo xolasa chiqarib yetkazib beramiz. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Do'stlar, hozir yangilik va shu chotki narsalar. Mana ko'ringlar. Shimiki mavsum uzunga ham yoqdi, o'shaning uchun mana shu kattasi 6-7 yoshga ham tushar ekan bemalol. Olaverasizlar, rasvetkalari bor. Xudo xolasa aytgan joylarga chiqarib beriladi. Razmerda 2 ta bo'ladi. Har bir donasi bitta-bitta upakovka qilingan, juda chiroyli. Upakovkalari ham juda zo'r. Xudo xolasa aytgan joylarga chiqarib beramiz. Do'stlar, bularning narxlari standart hammasi, mana ko'ryapsizlar, hammasining sifati zo'r, a'lo darajada. İnşallah kim qancha zakaz bersa beraverasizlar. Xudo xolasa chiqarib beramiz. Narxi ham zo'r. 18 ming so'mdan optimga olaverasizlar. Narxi ham zo'r, chotki narsalar, mana xudo xolasa chiqarib beryapmiz hammalaringga. Ilk martaga rahmat do'stlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Kimga kerak bo'lsa aytaverasizlar. Kamida do'stlar, mana shu bitta blok bo'ladi. Bitta blok zakaz bersalaring, rasvetka qilib aralashtirib beramiz. Bitta blokda 20 dona bo'ladi. Zakazni beraverasizlar. Har xilidan aralashtirib beramiz. Mana hozir o'zimizni klientga oldik mana. Har xilidan oqi juda yoqqani uchun oqini ko'proq oldim, chunki mana shu futbolka soq, tayi boshqa ranglardir. Buniki ham shunaqa. Juda zo'r. Zakazni beraverasizlar, chiqarib turaveradi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimiz yangi bo'lsangiz obuna bo'lishingiz mumkin. Bizning kanalda Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan arzon va sifatli tovarlar sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Do'stlar, hozir onaxonlarimizga, apalarimizga yaxshi-yaxshi qo'yniklar bor. Materiallar shtampil, doim eng yaxshisidan, eng sifati zo'ridan, xudo xolasa sizlarga shularni hozir tanishtirib o'tamiz. Do'stlar, mana shu Telegram guruhimiz o'tyapti. O'shanga ham obuna bo'lsalaring dona va optimlikda barcha narsalar xarid qilishlaringiz mumkin. Bo'lmasa biz videoni boshlaymiz. Mana shu nomer bo'ladi. Bemalol telefon qilasiz, zakaz berasiz. Hozir ko'chadan tanishtirib o'tamiz. Kelmoqchi bo'lgan obunachilarimiz uchun chiroyli skidkalar bor. Hozirgi aytib turgan narximizdan ham oz-moz o'tib berish yo'llari bo'ladi. Faqat biz pachka narxini aytamiz. Donaga keyin kelib, kelishib, narxini surishib bemalol olaverasizlar. Bo'lmasa biz hozir tashqariga chiqamiz do'stlar. Lokatsiyani beramiz. Bemalol kelib obunachilarimizga mana chiroyli narsalar ko'rsatib o'tyapmiz. Bo'lmasa biz videoni boshlaymiz. Do'stlar, bitta like bosib yuborgan bo'lsalaring, biz videoni boshlaymiz. Do'stlar, mana yoyma bozorimiz yuparastdagi do'kon. Mana yoyma bozor bo'lsa, mana Qo'qon kechki bozor deb yozib qo'ygan. Nimalar ko'rib turgan bo'lsalaring, hozir sizlarga ko'rsatib o'taman mana. Mana kechki bozor, chorshanba soat mana shu 7 dan mana shu yozuvini ko'rsatib o'tkazyapman. Bemalol ko'rib kelishlaringiz mumkin. Endi do'stlar, hozir yana bir bor ko'rsatamiz qaysi do'konligini. Xo'sh, yoyma bozorni mana shu darvozasidan chiqarasizlar. Mana katta metta stal bobo, kim bilsa, kegiladiganlar bilishadi. Shuni yonidagi mana Malika degan do'konimiz yangi. Hamma narsa plakatlarni olib qo'yishgan. Shaqa kelaverasizlar. Mana bunaqangi narsalarimiz bor. Undan tashqari do'stlar, mana narsalardan ham bor, ozmoz qolgan. Bemalol zakazlar beraverasizlar. Xudo xohlasa sizlarga hozir optim narxini aytib o'tamiz. 110 ming so'm ekan. Filistrovka ekan, zo'r. Mana bunisi 70 ming so'm ekan. Uzuni 70 ming ekan mana bunisi. Hozir. O'zi asosan qora. Xo'sh, do'stlar, bo'lmasam ichkariga kiryapmiz mana. Do'kondagi narsalarni mana bir sidra mana shunday qilib ko'rsatamiz. Ko'rgan bo'lsalaring, tepalarimiz. Keyin albatta bu tomon mana to'la hamma joy. Pachkaga olaman deydigan obunachilarimiz uchun biz hozir narxlarni aytamiz. Donavoylar lokatsiyani berdik, bemalol kelaverasizlar. Mana vaqda ham bor. Xo'sh. Aka, endi assalomu alaykum. Qaysi tomondan boshlasak bo'ladi aka? Yoshlar, hammasi boshqa bir xil material, bular doim shtampil. Doim shtampildan. Bu doim degani bu eng yaxshisi aytdi, bu. Ha, kirmaydigan material qalin. Ha, haliga silemi bor, oddiysi bor, eng oxirgisi bu. Eng zo'risi. Mana oliy navlardan dedik, xuddi shunaqangi materiallardan tikilgan. Sifati ham zo'r hammasini. Mana ko'ryapsizlar. Razmerlar razmerga javob. To'g'rimi aka? Razmerlar razmerga javob.
to'lagan opa singillarimiz ham kiyisha oladi, onaxonlarimiz ham kiyisha oladi. Endi hali bo'yi uzunroq bo'lsa, sal qisqartirib, bemalol foydalanishlaring mumkin, uy olib kiyinishlaring mumkin. Aka mana shulardan ishlaydi ekan, bular ham zo'r ekan, mana shular. Maytlari toshi bor ekan, menimcha mana ular ochiladi aka bular. Ha, hasonga ekan. Abmanga ekan, hasonga ekan, juda chiroyli ammo uzum hammasi. Qo'lida rezinkasi bori bor, rezinkasi yo'g'i bor. Asosan hammasi rezinkali ekan, cho'ntakli. Materialni o'zini ham ushlasalaring bilasizlar, haligi qalinligi bilinib turibdi, haligi kirmaydiganligi. Chunki haligi dokada yupqa emas. Bemalol ko'rib mana foydalanasiz. Metallarga filistrovka qilingan, juda chiroyli. Abmanga. Aka razmerlarimiz nechidan nechagacha shunda mana shu 2dan 60gacha. 52 dan 60 gacha. Menimcha 60 ligi 62 ga ham tushsa kerak. 52 dan 60-chi razmergacha, lekin 62-chi razmergacha tushadi. To'lagina xonaxonlarimiz ham bemalol opa singillarimiz ham kiyishaveradi. Xo'sh, razmerlarni aytdik. Narxi aka hammasiniki bir xilmi bitta? Nech pul naqa berasiz aka? 120. 120 ming so'm standart do'stlar mana shundaylar. Hammasi 120 ming so'mdan standart olaverasizlar tanlab. Agar har xilidan ko'proq olaman deb bo'lsa, skidkalari bor. Bor, skidkasi bor. Kela olasizlar do'stlar. Aralash qilib ko'proq olsalaring, masalan 30 ta, 40 ta, 50 ta, 60 ta olsalaring, chiroyli skidkalarda qilib berishadi. Endi hozir men aytdim, fasonlarni narxini aytdim do'stlar. Endi fasonlar bir sidra ko'rsatib o'taman. Mana 3 ta rangi bu. Xo'sh, bu fason boshqa ekan. Mana unisi, bunisi, unisi, hamma shular bitta ekan. O'rtaga mana bitta. Bu ham boshqa fason. Ha, bu ham boshqa fason ekan. Bu boshqa fason. Bular hammaki, bular ochiladigan. Bu ham ochiladigan. Ha, bunisi ochiladi. Bular hammasi ochiladigan. Aha, bular ochiladi. Mana bunda yo'q endi nimasi. Aha, mana bu. Bular ham abmankalar. Hammasini ko'rsatib o'tyapti. Bu ham abmanka. Bu ochiladigan. Mana tigirlarimiz bor. Bu ham yaxshi. Aman, mana shular rasa yaxshi narsa ekan mana shular. Bular ham abmankalar, mana ular abmanka. Aha. Abmanka. Mana ular ochiladigan. Bular ochiladi. Bu ochiladi ekan. Hali xomilari qizlar ham kelsa yaxshi ekan-da. Endi hozir mana tomonini ham bir ko'rsatam. Aka, bular tomondagi izlarni razmeri qanaqa? Bir xil. Bir xil. I narxi ham bir xil. Yo'q, bir xil, narxi ham bir xil. Narxi ham bir xil, razmeri ham bir xil. Fasoni boshqa-boshqa xolos. Fasoni boshqa, narxi bir xil deb aytiladi. Materiali bir xil. Aha, mana ko'ryapsizlar hammasini, mana ham bu chiroyli ekan. Nima bu? Turkiya bor. Turkiya bu skidkada turibdi bular. Ha, skidkadaligi uchun narxini bir xil qilib oldi. Yo'q, bu 100 ming. Yo'q, mana shu 100 ming ekan. Turkiyaning shtampli ekan bu menimcha. Ha, aka, Turkiyaning shtampli 100 ming so'mdan skidka bo'layapti ekan. Foydalanib qolasizlar. Keladiganlar kelib olib qolinglar. Buni rangi qoldimi aka, boshqa? Bor. Bor-a ranglar. Ha, tepadagilar ekan. Xo'sh, mana hammasini ko'rsatib o'tyapmiz. Ma'qul kelsa mana zakazni bersalaring, aytgan joylaringa yetkazib beriladi. 12 ta viloyatga bor dastavka. Faqat yo'l kirasi o'zlaringdan bo'ladi. Mana uni ammo Rossiya yetkazib juda ko'p ekan. Mana shundan boshlanyapti, shunaqasiga ketyapti ekan. Oxirisigacha desak ham bo'laveradi. Ozgina fasonlari mancha o'zgarmagan ekan. Hammasi bir xil ekan mana shundagi. Endi mana tepadagilar, mana ipli, mana tepasida. Ulardan qolmagan bular. Oz qolgan, endi kelib olsa bitta ikkita olib yuboradi. Shu qolgan. Kiygani. Ozgina qolgan, pashta yo'q hisob. Aha. Mana ularimiz bor ekan. 120 ming so'mda. Bular hammasi standart bir xil narxda. Kelmoqchi bo'lganlar kelib, bemalol savdo qilishlaring mumkin. Mana tomondagilar bor ekan mana. Ularimiz hali. Ular Turkiya. Turkiya. Ularni ham 200 ming. 200 ming so'mda mana shu Turkiya ekan. Ular ham skidka. O'zi 200 da g'ira sotadigan shekilda, 260 ming sotilgan. Xo'sh, razmer qanaqa ekan? Razmeri 42-40 qolgan. 42-40 qolgan, 200 ming so'mdan skidka bo'lyapti. Bemalol olib foydalanasizlar. Keyin mana uni bir ko'rsatib o'tib ketaman. Do'stlar, mana uni ozroq qolgan. Agar kelmoqchi bo'lgan obunachilarimiz kelib olib ketasizlar. Naketkalar. Naketkani o'zi 70 ming so'mdan berishyapti. Uzunini. Uzunini. Buni kaltasi ham bor. Kaltasi bor mana. Kaltasi ham bor. Mana maytdi. Arzon-arzon qilib sotishyapti. 48 dan 58 inch razmergacha ketaverar ekan. 50 ming so'mdan bular talashib olinsa bo'ladi. Bular ishimi ular? Ular deysizki, 10 ming so'm. 10 ming so'mdan tanlab olish kerak. Bu ham zo'r narsalar ekan-da bu. Sifatli narsalar ekan-da bular. Bu o'sha hali materiallarimizdan nima qilgan? Ha, qolganiga shuna materiallarga shunaqa yetkichalarga shtamplchalar. 10 ming so'mda mana tanlab olaverasizlar. 10 ming so'm ham bermaydi. To'g'risi.
Bularımız 65 mi isimden? Neçe pildan ekledim? 65 mi? 65 mi isimden bular? Benimce bunun materyali başka şekilde. Bu hali prasta materyali değil mi? Ha ha. Prasta materyali. 65 mi isimden? Razmer kanı tak. Bular 50'den 60 geçecek. 50'den 60 inçe razmer geçecek. Yemiştem de bunu sort asla var. Ha ha. Ha, uzun bilinir ki anoniz bana başka çekti ama. Ben o nakit keziyem var. Bu yüzü 10 isimden. Bu yüzü 10 isimden bular. 46'da 58 geçecek. 46'da 58 için razmiyeler ki çoğu aradı. Benim olan harit kalorası dostlar. Dükkanımızın namı. Malika Dükkan. Şimdi dostlar benim numarımda ilacı varsa telefon kameralar. Çünkü band buluşadı ve uzlanı klinikler için koyuşken eken. O şahane altımız kılıçtı. Şimdi eğer anık amakçı bugün abunatçılarımız buluşsa mali telefon kılıp savdanı kılırıyla bana. Şu etken narkımız şu. Eğer bazarda sonra başka da tur telefon kılmasıyla yeni sonra kalama iltimaslardan çünkü işli adamlar çünkü bekarçı vah hazır hiç kim de yok dedi o dışında yolda buluşlar mümkün rolda buluşlar mümkün şu an için iltimas kılmamız dostlar bu mesela biz hemen sana tanıştırıp uttik Xudo xolosa zakazni berarsizlar ekranda nomer o'zimni nomerimni qo'yib qo'yaman aytsalaring o'zim chiqarib berib turaman shu narxlarda Xudo xolosa barchaga rahmat sog' bo'linglar salomat bo'linglar do'stlar hammalaringni Malika do'konimizga taklif qilamiz kelib onalaringga o'zlaringga bemalol kiyinib ketishlaring mumkin ana barchaga rahmat do'stlar sog' bo'lasizlar tinch bo'lasizlar bitta like bosib kommentariy yozib yuborasizlar assalomu alaykum aziz do'stlar Arzon savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimiz yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Biz kanalda Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan do'stlar. Materiallar, HB materiallar Supreme, o'sha nimalar toza, rangi o'chi bu bo'lmaydi. Undan tashqari bunaqa detskilar ham bor. Hozir shular ko'rsatib o'tamiz. Aytgan narsalaringni chiqarib berishadi. Shu 200 kilo, 150 kilo bitta qozon bo'ladi. Aytgan narsalar o'sha bir qozon narsa olsangiz chiqarib berishadi. Manzilni ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati Qo'qon shahar. Mana Hamza teatr bor. Hamza teatrning yuparasidagi O'zmotrikotaj mahsulotlari mana ko'ryapsizlar. Hozir endi bitta asosan birinchi narsani hozir materialda aytishdan oldin futbolkalarimiz bor. Futbolkalarda aytib o'tamiz. Mana shu sext shu sext O'zmotrikotajda materiallardan olib shakka klientlarni olib kelyapmiz. Bog'chaga, zakazga u bu narsaga chiqartirishyapti. Hozir shularni ko'rsatib, sizlarga tanishtirib, narxi bilan aytamiz. Ma'qul kelsa zakazni beraverasiz. Bog'chami, eksportgami, boshqa farqi yo'q, bu joyga chiqarib beriladi. Xuddi shu mahsulotlardan. Hozir masalan, nayki olib kelamiz. Futbolkalar tayyorini. Narxlarni aytamiz. Ma'qul kelsa zakaz berasizlar. Birinchi futbolka narxini aytamiz, keyin materiallarnikini aytamiz. O'shanda o'ylaymanki, hammaga qiziqroq bo'ladi. Ekranning qirog'ida nomer bo'ladi. Material bo'yicha bitta nomer qo'yamiz. Futbolka bo'yicha o'zimga chiqarasizlar, o'zimni nomerimni qo'yib qo'yaman. Inshaalloh hamma narsa mana shu ko'zlaringning yonida shunga tortilib, mana o'zi kilolari yozilgan. Mana 19 kilo 800, 20 kilo 900. O'sha qaysindan qancha kerak bo'lsa, bemalol zakaz bersalaring, eksportga chiqarib beramiz futbolkalarni hammasini. Bor mahsulotlar chiqarib chiroyli qilib beriladi. Bo'lmasa hozir menga futbolkalar yig'aman, bitta ikkitasini, rasvetkasini hammasini ko'rsatib o'tamiz. Do'stlar, mana shu yerda mana shu futbolkamiz bor xolos. Kim olsa, mana shu yerdagi bor futbolka bor, boshqa yo'q. Hozir narxini ham arzon bo'ladi. Hozir mana 5-6 tasini oldim o'zim bilan. Aytga yoyib turib ko'rsatamiz. Rasvetka, guldan hammasidan qilib kimga kerak bo'lsa, gidetda nechtacha chiqadi bir? 300 tacha bormi, to'g'risi? 1300. 1300 dona bor xolos. Olaman deganlarga mana chiroyli naqta qilib beriladi, Xudo xolosa. Hozir mana futbolkan kattasini ko'rsatamiz, keyin yana bitta ikkita futbolkalar bor, ularni ham ko'rsatamiz. Mana Soldatski seriyalar bor mana, har xillardan bor. Bular ribanami? Bu qishki material ekan. Hozir hammasini ko'rsatib o'tib, Xudo xolosa narxini aytamiz keyin. Hozir mana nimaga qo'yib, hammasi real bo'lyapti. Haliga oldindan tayyorgarlik yo'q. Hozir kelib turib, shuni olib, nomerni qo'yamiz, bemalol aytasiz, zakaz bera olasizlar. O'zmotda o'zini mana shu yerda chiqarilgan materiallardan. Material omon zo'r material. Hozir yana bor bitta ikkita futbolkamiz, ulardan ko'rsatamiz. Keyin do'stlar, hozir mana bu yerda materiallar turibdi. Mana shuni zakaz berishgan bitta klientimiz.
2000 ta zakaz berishgandi. Kattalar, kichiklar qilib. Mana shular chiqar, tayyor qilib kelganmiz mana. Bir donadan oq paketda qilingan hammasi. Qaytisi va rozi buni ham bitta-bitta olamiz, ko'rsatamiz. Keyin mana Detski qilingan. Bularni ham hozir ko'rsatamiz. Detskisidan bitta olamiz. Xo'sh. Oqidan. Oqi ham bor-da buni. Oqidan bitta olamiz oqidan. Keyin kattalar qildim. Masını ko'rsatib o'tamiz. Mana bismillah ko'rsatdik. Mana kattalar. Hozir shularni ko'rsatib tanishtirib o'tamiz. Kimga ma'qul kelsa, zakaz bera olasizlar. Mana shu o'zini dubalkalarni chiqarib beramiz. Hozir mana shular menga yoyib olay chiroyli qilib. Xo'sh do'stlar, mana hozir yoyib oldik. Qaranglar, mana futbolkalarimiz mana 40-chi razmer shu deta shu 6-chi, 7-chi sinflargacha tushadi mana futbolkalarimiz. Mana rangi bor, mana shudan guli, mana gulidan bor. Bu jenski ham bor, oz qolgan bu. Buni yana ranglari bor. Mana rangidan bor, mana shu rangidan bor. Yana bor bitta ikkita rangi. Grammaji og'ir. 120 grammajli. Narxi ham zo'r. Mana ichlarini ko'rsalaring, mana uzumot qilib burilgan. Ichlari mana aytlar Averlock konkretni. Zo'r bo'lgan, tikki bu yaxshi xijolat qilmaydi. Rangi o'chib ham ketmaydi. Bu Rossiyaga chiqarilgan narsa. Ozroq olishgandan ozroq qolgani uchun biz o'zimizni klientlarga o'sha beraylik deyapmiz. Narxi ham zo'r, razmeri ham zo'r. Razmeri o'sha 5-sinf, 6-sinf, 7, 8, 7-sinfgacha tushadi razmer. Mana shular. Narxi ham juda zo'r. 11500 so'mdan qilib beriladi. Hammasini olganga 500 so'm o'tib berilaveradi. Mana shulardan 1300 dan 1200 dona qolgan. Endi mana bu bitta klientimiz kelishgan, shu ziyoratgohda ishlash nima qilish do'konlari bor ekan. Hozir endi olib bunday qilib ko'rsatamiz o'zim degan uchun. Mana Langarota ziyoratgohi deb yozdirishgan, qaranglar, kachistivasini. Averlock. Bu eksportga chiqariladigan futbolkalar hammasi. Mana shularni zakazga chiqarib berganmiz. Narxi 13 ming so'mdan. Xuddi shuna qilib nimani urib berilaveradi. Xohlagan logotiplaringni urib beraveramiz. Narxi 13 ming so'mdan mana shu yerdagi urilgan materiallarni, materialni o'zidan chiqarib ishlab chiqarilgan, o'zimotdan ishlab chiqarilgan materialdan. Narxi ham zo'r. 13 ming so'm. Pachka narxi, razmeri 48 dan 56 gacha bo'ladi. Endi mana razmerimizni mana 2 yoshdan 8 yoshgacha, bu ham xuddi shunaqa langarota deb yozilgan. Buni mana oqi bor, sarig'i. Asosan shu ranglarni aytishdi, biz o'shancha shu rangidan chiqarib berganmiz, oqi bilan sarig'i. Bu kichkinasi 2 yoshdan 8 yoshgacha, keyin 9 yoshdan shu 15-16 yoshgacha qilingan. Katta kichigini narxi bir xil chiqyapti. 9 ming so'mdan to'g'ri kelyapti. O'ylaymanki, narxi zo'r. Bemalol olib foydalanishlaring mumkin. Mana shu futbolkamiz mana 9 ming so'mdan to'g'ri keladi. 2 yoshdan 16 yoshgacha standart hammasi 9 ming so'mdan to'g'ri kelyapti. Detskida misol ichida Averlock o'tmagan, lekin sifati zo'r, ishlari yaxshi. Mana bu pechatlarni o'zlari aytgandek qilib urib berganmiz. Buni ham xuddi shuna qilib urib berilgan, o'zlari aytganlardek. Mana o'sha ziyoratgohda ishlashar ekan, do'konlar bor ekan. O'sha razmeri ham katta-katta, kengini o'sha 48 dan 56 razmergacha bo'lgan 5ta razmer. Endi do'stlar, xo'sh futbolkani aytib o'tdik. Mana ularimiz 11500 so'mdan. Mana ular. Shu 7-chi, 8-chi sinfgacha tushadi. Kattamiz zakazga faqat olinadi. Eng kam zakaz do'stlar 1000 ta. Bularimiz mayki xohlaganlaringni urib beraveramiz. Farqi yo'q, xohlagan o'zlaringni brendlaringni. Bularimiz 13 ming so'mdanga to'g'ri kelyapti. Faqat paketi mana qanday bo'lsa, agar 5 ta razmer bittada qilib aytsalaring, bitta bo'lsin desalaring, unda narxi yana oshadi ozroq. Chunki ichida paket ketadi yana. Shaxsiy. Mana ularimiz 9 ming so'm. Mana ularimiz 11500 so'mdan bo'lyapti. Xo'sh, adnatonnilar endi nimalarga o'taylik? Adnatonni supreme materiallarga. Adnatonni ranglilar necha pul bo'lyapti 1 kilosi? 50 ming. 50 ming so'm.
1 kilosi 50 ming so'm, kelib olaverasizlar, kelmoqchi bo'lganlar. Adna tonnel oqlari chaka shuna. Oqlarimiz 48 ming mana oqlari. Oqi ham juda tiniqoq. Mana ularchi. Bola pijamanikimi deyman mana. Pijama. Ishladim. 56 ming so'mdan bular. Hammasi xab, o'sha supreme materiallar. Bularimiz ham o'sha aytganingiz 50 ming so'mdan ha bular. 50 ming so'mdan bular. Hammasi mana materialda. Buni nima derdi? Hali kardi bir yaxshi og'ir. Kardisa bu. Rangi uchmaydi, u hech narsa qilmaydi. Grammaji og'ir, o'sha 120 grammajli. Hozir telefon bo'ldi shunda. Xo'sh, endi mana ularimiz chekim mana ularni. Ular ham 56 mingdan. 56 ming so'm, ha? Pechatli. Endi detskilar, mana soldatskilarchi, soldatskilar. Soldatskilar ham shunaqa. 56 ming so'm, ha? Bu ham 56 ming, ha? Bu ham 56 ming so'm. Bularimizchi mana oq. Navarajonning. Bular ham 56 ming so'mdan. Bunisi ham o'sha narxda. O, boshqa rangi ham bor. Kim zakaz bermoqchi bo'lsa, 150 kilo bitta qozonda o'sha sig'adi material. O'shuncha zakaz bersangiz, qarab beriladi. Bular ham xuddi shu narxda. Xo'sh, hammasini aytdik. Asnamnoy mana oqimiz arzonroq. Ranglilar sal qimmatroq. Keyin pechatlisi yana ham qimmat bo'lyapti. Xo'sh, 48, 50 56 ming bo'layotgan asosan narxlari. Zakazni beraverasizlar, mana chiqarib beriladi. Nomerlar qo'yib ketamiz. Futbolkaga o'zimni nomerim 1072 oxirgi nomeri bo'ladi. Akamiznikini ham hozir qo'yib beramiz. Ikkala nomerni ham qo'yib ketamiz. Shu do'stlar, mana zakazni bersalaring, materialni. Agar zakaz bermoqchi bo'lganlar futbolka, mana futbolka zakaz bermoqchilar, mana futbolkalardan pechatini o'zgartirib, boshqa xohlagan aytganlaringizni qilib beramiz. Mana pechatlar va mana futbolkalarimiz rasmiy darajada aksiya bo'lib ketyapti. O'zicha qimmatroqqa to'g'ri kelgan. Agar ko'p hammasini olib boraman deganga 11 ming so'mdan berib yuboriladi. Farqi yo'q, o'sha lashimiga hammasini olamiz desalaring, berib yuboriladi. Agar endi yana telefon qilinglar, o'zim bilan gaplashasizlar. Yana oz-moz tushib berishimiz mumkin narxini. 1300 ta, 1200 ta qolgan bu futbolka, boshqa yo'q. Zakaz beraverasizlar. Shu zakazni bersalaring chiqarib beriladi. Keyin mana futbolkalarni o'zlaring kelasizlar, shakka. Mana shu futbolkalardan kim zakaz bermoqchi bo'lsa, bu futbolkani o'zi klientimiz bor-la, xudo xolasa kela olib ketishardi buni, u bilan buni. Shunga o'xshagan pechatlardi. Narxi shunaqangi to'g'ri keladi. 13 ming so'm, 9 ming so'mdan ham unisi to'g'ri keladi. Shu pechatni kelmoqchi bo'lgan obunachilarimiz zakaz bermoqchi, futbolkaga zakaz bermoqchi bo'lsalar, shaqa kelasizlar. Mana shu o'tiramiz, gaplashamiz. Qaysi bir material kerak bo'lsa, qaysi rangdan kerak bo'lsa, mana manaqada ranglar bor. Tanlayorasizlar, o'sha materialni misol chiqarib beriladi. Sizlar aytganday qilib, bemalol keyin o'sha aytgan zakazlaringizni, o'sha aytgan logotiplaringizni urdirib chiqartirib beraveramiz. Bexijolat. Xohlagan ranglaringizdan bor mana. Bitta yo'g'ini o'sha 1 kilosi, o'sha bitta qozonga 150 kilo sig'adi. Shu 150 kilo bitta berganda zakaz bersalaring, chiqarib berishaveradi ular tomonidan, xijolatchiligi yo'q. Do'stlar, barchaga rahmat. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Xudo xolosa yangilik narsalar qo'yib turibmiz. Mana shu chiroyli narsalardan. O'zi paytlar tugab qoldi. Ha, ketuvi yaxshi. Zakaz bermoqchi bo'lganlar foydalaninglar, ishlab olinglar. Barchaga rahmat. Sog' bo'lasizlar. Like bos, kanalni qo'llab-quvvatlab yuborasizlar do'stlar. Barchaga rahmat.